Shahnozdan uzoqdan ko'rdim. Qora Volga telestud yaroparasida to'xtadi. Farishtadek oppoq libos kiygan Shahnoza Volganing orqa eshigidan tushdi. Old eshikka kelib, yaltiroq sumkachasini ochdi. Haydovchiga pul uzatib, allanimalar dedi. Jamamda haydovchi pulni olmadi. Mashinasini jildirdi. Volga mening ro'paramga kelganda ataylab tezlikni oshirgandek bo'ldi. Rulda o'tirgan haydovchini bir lahza ko'rib qoldim. Sochlari silliq taralgan. Artistlarnikiga o'xshagan oppoq yuzli, xushmo'ylov yigit shu tomonga qarab kulib qo'ygandek tuyuldi. Kim bo'ldi bu tanish bashara? Eslay olmadim. Hammasi bir lahzada bo'lib o'tdi. Shahnoza chopqillab kelib bilagimdan tutdi. Salom berdi. O'lsin, aksiga bitta ham taksi uchramasa dedi muloyim jilmayib. Boshini bir tomonga tashlagan ko'yi qop-qora kipriklarni gunohkorona pirpiratib turishi shu qadar samimiy ediki, boyagi artist namo shopirdan rashk qilganimga o'zim uyaldim. Zaksdan o'tish katta tantana ekanini bilardim. Bir xillar ariza berishga ham kelin tomon bilan bir mashina, kuyov tomon bir mashina bo'lib, as-asayu dabdabalar bilan kelarkan. So'payib kirganim uchun Shahnozadan uyaldim. Ajoyib qizda Shahnoza. Meni xijolatdan chiqarish uchunmi? Chiroyli ko'zlari suzilib taklif qildi. Bilasizmi Rustam aka, endi Lolazorga borib musqaymoq yeymiz, xo'p? Shahnoza shunaqangi ochilib ketgan, shunaqangi chiroyliki, o'ziga bunchalik aro berganini ko'rgan emasman. Oq ko'ylak, oq tufli, sochiga oppoq atirgul qonchasini qistirgan. Ko'zlari, yirik-yirik ko'zlari parparab turibdi. Xuddi o'zining yuziga o'xshagan pushtirang musqaymoqqa jajji qoshiq uchini botiradi-da, angishvonidek bejirim og'ziga olib borib, bir lahza ikkilanib qolgandek bo'ladi. Yesammi, yemasammi? Bir mahal kipriklari kapalak qanotidek titrab kulib yubordi. Ayiq dedi qoshiqchasi bilan tahdid qilib. Xuddi ayiqning o'zisiz Rustam aka, asal yeyayotgan ayiqqa o'xshaysiz. Kursi suyanchig'iga yelkasini tashlagan qah-qah urib kuldi. Ayiqsiz. O'tirgan kursimni shaxt bilan yoniga surdim-da, yelkasidan quchib musqaymoq mazasi kelib turgan lablaridan o'pdim. Jinnimisiz, u tipirlab o'zini orqaga tashladi. Hamma qarab turibdi. Qaray bersin dedim kulib. Sen mening xotinimsan. Jinni, ayiq. Shahnoza erkalanib qo'lidagi qoshiqchasi bilan yana tahdid qildi. Yomon bola bo'psiz. Bilib qo'ying, bizda ham qurol bor. Bir ursam, shunday deb rumolchasi bilan mening lablarimni artib qo'ydi. Endi, dedi erkalanib, to'polon qilmasdan yaxshi bola bo'lib o'tiringda gapimga quloq soling. Negadir ko'zlarga chuqur jiddiyat cho'kdi. Siz u yoqda yurganingizda tush ko'rdim, dedi o'ylanib. Toqqa borganmishmiz. Sijjakka, xolamlarnikiga. Qalin qor yoqqanmish. Yur Shahnoz, sirpanchiq uchamiz, deb sizda qo'limdan ushlab tortibsiz. Qarasam, pastda jarlik bormish. Jinnilik qilmang Rustam aka, desam, qo'limni qo'yib yubormasmishsiz. Ikkalamiz jarlikka qarab ketayotganmishmiz. Qo'lingizdan shuncha tortsam ham kuchim yetmasmish. Shahnoza shuning ta'birini bilmoqchi bo'lgandek ko'zimga tikilib uzoq jimib qoldi. Keyin nima bo'pti dedim xushchaqchaq gapirishga urinib. Bir mahal qo'limdan chiqib ketdingiz. U o'sha tush dahshatini qaytadan ko'z o'ngida aniq tasavvur qildi shekilli, qandaydir sonik alpozda boshini quyi soldi. Keyinchi dedim o'smoqchilab. Bema'ni savol berayotganimni tushunib turardim-u, har qalay Shahnozaning tushi nima bilan tugashini bilgim kelardi. Deyimmi, Shahnoza jilmaydi. Qarasam, jar yoqasida bir tup archa bormish. Yugurib borsam, archa tagida kulib yotganmishsiz. Yiqildingizmi desam, hazillashdim jinni debsiz. Shunaqa deb nuqul kapparab qor yeyotganmishsiz. Qor yemang, shamollab qolasiz desam, chanqab ketdim, ichim yonib ketdi, dermishsiz. Iyul oyining o'rtalari. Nonushta ustida akam aytib qoldi. Ro'zmat otanikiga borib, ko'ngil so'rab kel. Tushunmadim. Qaysi Ro'zmat ota? Nima gap o'zi? 4-chi bo'limdagi Ro'zmat ota bor-ku, bir oyog'i oqsoq suvchi. O'shanikida ta'ziya bor. Bugun 3-chi kuni. Sen shaharda o'z tashvishlaring bilan bo'lib xabar ola olmading. Ko'ngil so'rab qo'yukam. Esladim. Hovlisida nuqul bedana sayrab turadigan kishi. Nima bo'pti dedim xavotirlanib. Ro'zmat ota kasal emasdi shekilli. O'zimas, o'g'li. Yaxshi bola edi, rahmatli. O'ligini yashikka solib olib kelishibdi. Hamma yoq to'polon bo'lib ketdi. Akam o'rnidan turarkan qattiq tayinladi. Albatta borgin ukam, ko'ngil so'ra, yupat, tobutkash muzahir. Bundan chiqdi, Afg'onistondan yana bitta 200-chi yuk keldi-da. Ro'zmat otani uzoqdan tanidim. Shipir tomli, pastak uy yaqinida salqinida o'zi tengi ikkita qariya bilan turibdi. Qo'lida hassa. Yonboshda otam zamonidan qolgan suyanchig'i yoysimon kursilar qatorlashib turibdi.
Cho'llardan biri ingichka, yig'loqqa ovozda uzundan uzoq tilovat qildi. Shahid ketganlarga va xususan ko'zi ochiq ketgan azamatjonga jannatdan joy tiladi. Qolganlarga iymon, sog'-salomatlik, yurtimizga tinchlik, davlatimizga omad chorlab fotiha tortdi. Azamat dedimi? Bo'ldi. Esimga tushdi. Ro'zmat otaning bitta uy bitta o'g'li-ku. Maktabda bizdan bir sinf keyin o'qigan. Yuvoshgina bola. Xudoga shukr o'g'lim, u yoqdan joning sog' qaytibsan dedi. Ro'zmat ota sovib qolgan choydan yarim piyola uzatib. Choylarning quloqi og'irroq shekilli ovozini balandlatib meni tanishtirdi. Bu yigit Rustamjon, Shomansunning kenjasi. Choylar biri olib biri qo'yib dadamni alqab ketishdi. Dadang yaxshi odam bo'lam, nasib etsa ertindan chiqib qoladi. Xafa bo'lmang, yota dedim yerdan ko'z uzmay. Bandalik Allohning irodasi. Choylardan biri bosh chayqab cho'qqi soqolini tutamladi. Birov har kuni yaratgan egamdan omonatingni olsang-chi deb iltijo qiladi. Birovni o'ng gulidan bir guli ochilmasidan olib ketadi. Taqdiri azal deb shuni aytadi-da. Oraga bazmin sukunat cho'kdi. Likopchadagi qand ustida ara aylanib uzoq qo'ng'illadi. Ota dedim nihoyat yurak yutib. Azamatjon qachon ketuvdi avxonga? Ro'zmat ota ko'zimga diqqat bilan tikildi. Shunda ko'zlariga ko'zim tushib yuragim seskanib ketdi. Ro'zmat otaning ko'zida na alam, na yosh bor edi. Nigohi muzlab qolganga o'xshar. Ko'z qorachiqlari torayib ketgan. Dunyoning jamiki g'am andohlarini chekaverib, olamga ma'nosiz qarashga moslashib qolgan xorg'in qorachiqlarda armon bor edi. Tupsiz armon. O'zim aybdorman bolam dedi. Xuddi og'ir gunohiga iqror bo'lgan odamdek ishonch bilan. Afg'onistonga yuborsam bo'larkan. 40 yil qirg'in bo'lsa ajali yetgan o'ladi. Mana sen, u yuzimga xayolchan qarab qo'ydi-da, negadir kulimsiradi. Xudoga ming qatla shukr. To'rt mujang sog' qaytib keldik. Men bo'lsa, Ro'zmat ota lablarini alamli burib, og'ir-og'ir bosh chayqadi. Biroq ovoz o'zgarmadi. Go'yo birov eshitsa rohatlanadigan hangomani hikoya qilayotgandek xotirjam davom etdi. Qarasam, yoshim 50dan o'tib, shartim ketib partim qopdi. Xolang bilan maslahat qildik. Shundoq-shundoq dedim. Menku Girmon bilan urushib tamom bo'lganimni bilmabman. Endi sen ham bola ko'rmay o'tasanmi dedim. Er xotin azza bo'lsa Toshkentga borib shu bolani Azamatjonni xatlab o'g'il qilib oldik. Allohning irodasi dedi cho'qqi soqol chol taskin berib. Iloj qancha? Shukr deng taqsir. Ming qatla shukr. Ro'zmat ota xursindi. O'g'lim iymonli bola chiqdi. Begonaligi bilinmadi. Ming rahmat. El yurt ham befarzandsan deb yuzimga solmadi. Tengqurlari ham Azamatjondan begona siramadi. Rosti, Azamat Ro'zmat otaning asrandi o'g'li ekanini men ham birinchi marta eshitib turishim edi. Yuragim ezilgancha boshimni quyi solib o'tiraverdim. Povozga kelganida dedi Ro'zmat ota. Voyinkomatga yugurdim. Besh odamdagi bittayu bitta bolam shu, Afg'onga yubormanglar dedim. Stroybatga jo'natinglar deb yalindim. Shirin komasini ham berdim. Mana oqibat. 4 oydan keyin Vladivostokdan temir yashikda o'ligi keldi. Ro'zmat ota negadir kuldi. Lablari titrab ketdi. 3 kun oldin komandiridan xat keldi. Hurmatli o'rtoq Xolmatov, o'g'lingiz Azamat vatan oldidagi burchini halol ado etyapti debdi. Shundoq farzand o'stirganingiz uchun sizdek frontovikka ming rahmat debdi. 3 kundan keyin eshikdan temir quti ko'tarib kirdi. Voyinkomatdan 2 kishi bilan chastidan bittasi. Tezroq ko'minglar dedi. To'g'ri aytadi. Marhumni maqtal qilib qo'yish gunoh. O'g'lingiz ehtiyotsizlik qildi, to'kuri bo'ldi. Mana doktor xulosasi dedi. Ro'zmatjon uka, qo'ying bu gaplarni. Sirak soqolli chikkak chol choy quyib tutdi. Xudo shohid, Azamatjon shahid ketdi. Xuri g'irmonlar orasida yuribdi hozir. Inshaalloh. Ro'zmat ota choy xo'plab piyolani joyiga qo'ydi. Men bir nima deyayotganim yo'q, ammo onasi chidolmadi. Aqalli bolamning sovuq diydorini ko'rib qolay deb olamni buzib tashladi. Shuncha aytaman. Xoy onasi, o'likning badaniga gul tushsa, gurzi bilan urgandek bo'ladi. Xudoning qahri keladi desam qani ko'nsa. Haligi voyanning oxir popsa qildi. Kim tobutga teksa, harbiy tribunal oldida javob beradi dedi. Ana o'shandan keyin ko'nglimga shubha tushdi. Qo'ying endi taqsir, chollardan biri Ro'zmat otaga yumshoq dashnom berdi. Kavlamang shu gaplarni. Yaratgan egamning o'zi biladi yomonlarni qandoq jazolashni. Ro'zmat ota parvo qilmay so'zida davom etdi.
Avval ochmasam ham, endi ochaman yashigingni dedim. Men urushda qon kechib, Slava ordeni olgan frontovikman dedim. Qochib ketdi hammas. Ochib ko'rsak, temir yashikni ochib ko'rsak, Ruzmat otaning ovozi titrab ketdi. Ammo yig'lamadi. To'k urgan odam bilan boltada chopilgan odamning farqi bo'ladi-ku, to'g'rimi? Oyoqlarim muzlay boshladi. Qo'llarimga titroq kirdi. Ruzmat ota hamon bir nimalarni gapirar, lablari qimirlayotgani ko'rinib turar, ammo nima deyayotganini eshitmasdim. Boshimda chidab bo'lmas og'riq turdi. Xudo, o'zing asra. Hozir yiqilib tushaman. O'zing sharmanda qilma, Xudo. Iyul oyining oxiri. Bu daryoqqa uncha-muncha odam o'z ixtiyori bilan kelmasa kerak. Birovni povozka bilan chaqirib oladilar, birovni melisa olib keladi. Albatta, najot izlab yoki ko'mak istab kelganlar ham uchraydi. Ammo ular ham mana shu marmar zinalardan chiqib borayotganida ko'nglida mavhum xavotir hissini tuysa ajabmas. Yo'lakdan o'tib borarkanman, Mauser soat vishning gapi esimga tushdi. Tabiiyki, bu yerda ham ikkinchilar asosiy shaxslar bo'lsa kerak. Yo'q, bu daryoqdagilar ikkinchilikka qanoat qilmay, bir yo'la birinchi bo'lib qo'ya qolgan ekan. Hayhotdek xona. Devori yaltiroq, jigarrang panel bilan qoplangan. Hamma yoq sarishta, ozoda, salqin. Kattakon T harfiga o'xshagan stolning narigi boshida u o'tiribdi. T-ning qoq peshanasida. Berigi tomonda T-ning qoq dumida men o'tiribman. O'zimni bosishga harchand urinmay, ichimni kemirayotgan noaniq xavotir hissi yelkamdan bosib turganga o'xshayveradi. U qog'ozlarni shoshilmay, ayni paytda e'tibor ham bermay varaqlashga tushdi. Devorda mashhur inqilob chavandozining yarim belidan tushgan kattakon surati osig'liq. Chavandoz nimasi bilandir Don Kixotga o'xshab ketadi. Boshi kichkinagina, cho'qqi soqol, bo'yni uzun. Faqat boshiga shapka kiygan. Ayvoni qiyshiqroq shapka. Chavandozning shundoq ostida u o'tiribdi. Xuddi chavandozning beli tagiga osilib turgandek. Yarashiqli kiyingan. Bo'ynida bo'yinbog'. Soqoli qirtishlab olingan. Nihoyatda madaniyatli odam ekani ko'rinib turibdi. Siz grajdanin Shomatov dedi qog'ozdan bosh ko'tarib. Yanglishib bizga murojaat qilibsiz. Otangiz Shomatov ishini sud ko'rib hukm chiqargan. Ajrim xulosasi bilan tanishmisiz? Tanishman. Hukmdan norozi bo'lsangiz, sobiq Sovet oliy sudiga murojaat qilishingiz mumkin. Bu sizning grajdanlik huquqingiz dedi xayrixoh ohangda. Qiziq. Ayblanuvchilarni so'roq qilayotganda ham shunaqa gaplasharmikin? Oliy sudga murojaat qilmayman dedim ishonch bilan. Yaxshi, hali kirib kelgan paytimdagi hayajon yo'qolib, ko'nglimni allanechuk xotirjamlik, hatto o'zimning haqligimga ishonch hissi egalladi. Arizabozlik qilib eshik-meshik yurmayman. Ruxsatingiz bilan sizdan ba'zi narsalarni so'ramoqchi edim. Uning kuzrang ko'zlarida bir lahza istehzoli tabassum paydo bo'lganini ko'rib qo'shib qo'ydim. Bilaman, bu daryoqda savolni siz berasiz. Shunga qaramay, shoshib turibman. U soatiga qarab qo'ydi. 17 kundan beri navbat kutaman dedim ovozimni balandlatmaslik ko'rinib. Ko'p vaqtingizni olmayman. Narisi bilan 10 minut. U allaqanday peshka bilan bachakilashib o'tirish kerakmi yo'qmi deb ikkilandi shekilli, bir zum o'ylanib qoldi. Yaxshi dedi qat'iy qilib. Faqat 10 minut. Odamning so'rog'ida siz ham qatnashganmisiz? Esimda yo'q. 2 yil ichida minglab ishlarni ko'rdik. Maqsad, odam jinoyatchi ekaniga shaxsan siz ishonasizmi? Uning ko'zlari qisilib, muloyim tabassum g'oyib bo'ldi. Savolingizga javob bermasa maylimi, grajdanin Shomatov? Ayting-chi, o'rtoq prokuror, respublika oliy sovetining deputatini saylovchilar chaqirib olmasdan turib, shunchaki bir kechada KPSSga tiqib qo'yish mumkinmi? Bu go'dakka qonun-qoidani kim o'rgatdi degandek ko'zimga diqqat bilan tikilib turdi-da, dona-dona tushuntirdi. Mumkin. Deputatidan tortib eng kattasigacha qo'shib yozishni, poraxo'rlikni kasb qilib olgan respublikada hamma narsa qilish mumkin. Ajab, uning qancha jahli chiqsa, kulrang ko'zlari qancha yonsa, men o'zimni shuncha xotirjam his qila boshladim. O'zbekiston shunchalik aynib ketgan ekan dedim kinoya bilan. Markazga tola o'rniga vagonda havo, samolyotda diplomat to'la pul borgan ekan, nega u yoqdagilar indamapti? Nega bizga pul emas, tola kerak demapti? Nega u yoqdan turib pora uzatganlarni qamoqqa tiqasizlar-u, bu yoqdan turib pora olgan kazo-kazolar bilan ishingiz yo'q? U shoshilmay o'rnidan turdi. Boshi inqilob chavandozining kindigiga qadalib qolgandek bo'ldi. Ikkalamizning hozirgi holatimiz g'alati edi.
Shoshilib ketayotganingizda oyog'ingiz ostida allaqayoqdan sakrab tushgan chigirtka paydo bo'ladi. Bosib ezg'ilab tashlasammi? Indamay o'tib ketsammi deb bir soniya ikkilanib qolasiz. Chigirtka esa o'chakishgandek qild etmay turaveradi surbet. Shu topda u ham ikkilanib turardi. Men chigirtkani bossammi yo'qmi? O'ladigan ho'kiz boltadan toymaydi deyishadi. Endi menga hammasi baribir edi. Qo'lidan kelsa otib tashlasin. Gapimni aytib bo'lmaguncha qimir etmayman. Agar shuncha odamdan boringki, mingtasi nohaq qamalgan bo'lsa dedim dilimdagini aytib olish uchun shoshilib. Mingta odam bir yildan nohaq o'tirsa, ming yil bo'ladimi? O'sha ming yilni kim to'laydi? Sizmi? Ambarsumyanmi? Hammangizni yig'ishtirib kirganda ham umringiz yetmaydi-ku. Uning kulrang ko'zlarida burnikiga o'xshash o't yonib ketdi. Ha, mana endi qayting asl qiyofangga. Qurbonining bo'yniga xanjar botirayotgan jallodning ko'zlari shunaqa bo'lsa ajabmas. Qiziq. U stolni mushtlamadi, soqchi chaqirmadi. Sichqon bolasiga tikilgan mushukdek sekin labini yalab qo'ydi. Sapliak dedi istehzoli kulib. Men seni qabul qilmasligim mumkin edi. Afg'onistonda xizmat qilganing hurmat. Afg'onistonni qo'ya turaylik, o'rtoq prokuror dedim xorg'in ohangda. 200-chi yuk faqat Afg'onistondan emas, mamlakat ichkarisidan ham yog'ilib kelyapti. Ularning xunini kim to'laydi? O'zbek xalqini butun mamlakatga badnom qilganlar emasmi? Stol suyanchig'iga tirsagimni tayab o'rnimdan turdim. Oyoqlarimda mador yo'qligini endi sezdim. U bo'lsa, ko'zlardan o't sochib qilt etmay turardi. Oxirgi gap dedim, kursi suyanchig'ini changallab. Oxirgi savol, nega o'zbek ishi? Nega arman ishi emas? Nega boshqa balovattar ishi emas? O'zbek nima gunoh qildi sizlarga? Eshik tomon 3-4 qadam yurdimda qaytib keldim. Ikkilanib, kissamdan gazeta qog'ozga o'ralgan temir takni olib stol ustiga qo'ydim. Bunga ham qanoat qilmay, qog'oz qatini ochdim. Lenin ordenini kaftimning orqasi bilan turtib yuborgan edim, silliq taxta ustida sirg'anib nari bordi. Ambar sumyanga berib qo'ying dedim uning ko'ziga chaqchayib. Onamning bor bisotini shilib olgan ekan. Bobomdan qolgan bilaguzukkacha. Bunda ham oltin moddasi bor deyishadi. Har qalay kolleksiyaga 5-10 gram tilla qo'shiladi. Madorsiz oyoqlarimni arang bosib eshik tomon yurarkanman, vujudim bo'm-bo'sh bo'lib qolgan edi. Aniq idrok qilib turibman. Boshim g'uvillayotgani yo'q. Yerdanim ham qotmayapti. Faqat vujudim bo'm-bo'sh. Grajdanin, eshik tutqichini ushlagan chog'im uning hokimona buyrug'i yangradi. To'xtadim. Qamoqqa tiqmoqchimi? Marhamat. Nari borsa to'yim 10 yil kechgan, menga baribir. Osoyishta burilib qaradim. U hamon stol ortida chavandozning beliga osilgancha turar edi. Kim bilan gaplashayotganingni bilasanmi? Bilaman dedim kiprik qoqmay. Psix, u negadir kulimsiradi. Kontuziyadan keyin savdoyi bo'lib qolgan ko'rinasan. Sening to'g'ringdagi hamma ma'lumotlar qo'limizda. Agar uning kulrang ko'zlarida tag'in yana bo'rinikidek sovuq o't yondi. Agar tag'in bir marta ro'para kelsang, shu yerdan to'ppa-to'g'ri jinnixonaga jo'naysan. Avgustning 8-chi kuni. Bugun mening eng baxtli kunim. To'yimiz bo'ldi. Shahnozaning ko'zlarida shu qadar cheksiz quvonch porlayaptiki, ko'rgan sayin o'zimning ham yuragim shodlikdan yorilib ketgudek tipirchilaydi. Yonimda harir parda yopinib o'tirgancha zimdan shu qadar teram mehr bilan boqadiki, bu nigohlar menga, faqat menga nasib etayotgandan olamga sig'mayman. Bilmadim. Shahnoza menga bunchalar mehr ato etgan damlar o'zimni shu qadar qudratli his etgan onlarim avval ham bo'lganmidi? Necha marta tuygan edim bunday holatni. Balki 4 yil avval qor yog'ib turgan kechada Shahnozani barakdan tuman markazidagi kasalxonaga olib borganimda ismi aralash Rahmat Rustam aka deb qo'limdan tutganidadir. Balki arzimagan bitta tarvuz ko'tarib ko'rgani borganimda muloyim jilmayib qo'yganidadir. Ehtimol, Toshkentga qaytgach, kinoga tushgan kunimiz birinchi marta o'tganimda Shahnoza unaqa qilmang deb yig'lab yuborganidadir. Bugun men dunyoda eng baxtli odamman. Onam orzu qilganidek qars badavang to'y qildik. Bazm kechasi oxirlaganda ayniqsa qiziq bo'ldi. Oyim bilan Shahnozaning ayasi munojotga o'ynashdi. Oyim donolarda. Shuncha kundan beri dadang to'yingni ko'rolmadi deb ma'yus tortib yurgan odam shunaqayam ochilib ketdilar. Shunaqayam o'ynadilarki, balo ekanlar-ku. Hamkasblar suhbatida. Keling, o'rtoq komissar. Xo'sh, ishlarning jilishi qalay, kollega? To'lagan mani so'roq qildingmi?
Qildik. Guvohlik berishiga qaraganda er-xotin Shomatovlar inoq yashagan. Xeh, sen o'sha fanatichkaning gapiga laqqa tushding. To'g'rimi? G'irt chinniku bu xotin. Engayib namoz o'qiyotganda dumbasini qovog'ari chaqsa, bu ham xudoning bir mahluqida deb silaydigan ahmoq. Butun avlod ajdodi dindor o'tgan. Qiziqsiz o'rtoq komissar. To'lagan vada nima ayb? Men bu xotinga to'la ishonaman. Senga qolsa Vasilyevning alibisi qo'lida. To'lagan va qo'y og'zidan cho'p olmagan farishta. Kelinchi, kelin. Balki u ham sutdek yopoq, musichadek beozordir. Xotin kishi xohlasa bir emas, 10 erkakni bemalol o'ldirtirib yuboradi. Tushundingmi? O'ldirib emas, o'ldirtirib yuboradi. Yeringni qaysi o'ynashing o'ldirdi deb yoqasidan olaymi endi? Asos qani? Nega mendan so'raysan? Surishtir o'zidan. Siquvga ol. Rustamning 3-chi kundaligidan. Avgustning 9-chi kuni. Kecha mening eng baxtli kunim edi. Bugun eng badbaxt kunim. Avgustning 10-chi kuni. Menga nima bo'ldi o'zi? Yangasi nega ketmaydi? Eshik tagida qorovul bo'lib o'tirishi shartmi? Avgustning 11-chi kuni. Ertalab chiqib ketayotganimda onam qattiq tayinladi. Chillalisan jon bolam, kun botmasdan uyga kel. Oyog'im tortmayapti. Nega buncha hayajonlanaman? Avgustning 12-chi kuni. Ichib keldim. Shahnoza avval hayron bo'ldi, keyin yig'ladi. O'zimning ham xurligim kelyapti. Avgustning 13-chi kuni. Nonushta ustida oyim menga 7ta, Shahnozaga 7ta mayiz yetirdi. Sedana sepilgan bitta shirmoy nonni ikkiga bo'lib, yarmini Shahnozaga, yarmini menga uzatdi. Yalpizmi, isiriqmi hidi anqib turgan choy qo'ydi. Bismillah deb yenglar, ixlos bilan ichinglar jon bolalarim dedi. Shahnoza uyalib yerga qaradi, ammo oyimning aytganini qilib shirmoyni yedi, choyni ixlos bilan ichdi. Avgustning 14-chi kuni. Yotar oldidan Shahnoza shirin jilmaydi. Bugun uyimizga mehmon keldi. Hayron bo'ldim. Qanaqa mehmon? Topingchi, indamay yelkamni qisdim. Topolmaysiz ham. Shahnoza mening yostig'imni quchoqlab turib, bolalarcha sodda quvlik bilan kuldi. Uzoq qarindoshlaringiz orasida xushtoringiz bormidi? Erkalanib burnimni biyozor chimchiladi. Qani eslab ko'rsinlarchi? Jinnimisan dedim kulib. Shunaqasizda u shodon qahqaha urdi. Demak bor ekanda. Betoqat qarab turganimni ko'rib tushuntirdi. Bugun Folbin keldi. Xolavachchangizmi? Amakivachchangizmi? Uzoq qarindoshingizning qizi bor ekan. Sizdan umidvor ekan. Siz bevafolik qilib tashlab ketibsiz. Shunga bog'lab qo'yganmish. Yaxshimasda bir bechorani kuydirib boshqasiga uylanish. Shahnoza yana kuldi. Kulgisi yig'iga o'xshab ketdi. Avgustning 15-chi kuni. Maykamni almashtirayotgan edim, Shahnozaning hayajonli xitobini eshitdim. Voy, nima bu Rustam aka? Qarasam, ko'zlari qo'rquvdan katta-katta ochilib tikilib turibdi. Maykamni shosha-pisha kiyayotgandim, Shahnoza yugurib kelib belimni siladi. Og'riyaptimi dedi, xuddi o'zi azob chekayotgandek istirob bilan. Kuldim. Qiziqmisan? Esimdan ham chiqib ketgan, shunchaki daydi o'q. Shahnoza gapimga ishonmadi. Chandiqni silab, ko'zimga shunchalar qo'rqib termoldiki, jahlim chiqdi. Esing joydami? Hech gap yo'q dedim-ku. Oyimlarga aytib yurma. Avgustning 16-chi kuni. Nonushta ustida Tursunboy aka kelib qoldi. Shahnoza shoshilib uyga kirdida boshiga xarir ro'mol yopib chiqdi. Kiyovjo'raga 3 marta ta'zim bajo aylab kelin salom qildi. Tursunboy aka, baxtli bo'ling singlim, qo'sha qaringlar deb kissasidan pul chiqardi. Shahnoza qizim dedi oyim. Tursunboy begona emas, Rustamjonning kiyovjo'rasi, o'zingizning akangizdek gap. Shahnoza boshidan xarir ro'molini yechdi. Tursunboy akaga barmoqlarining uchiga piyola qo'ndirib choy uzatdi. Xola dedi Tursunboy aka, dilkash shang'ilib. Kiyov to'rani bir o'ynatib kirsam nima deysiz? Maylimi kelin? Dedi Shahnozaga yuzlanib. Bir shamollab kelsin-da kiyov to'ra, qani otlanuki? Ko'chaga chiqqanimizda dashnom berdi. Shunga shuncha motammi? Kim aytadi seni urush ko'rgan yigit deb? Yuragim shuvullab ketdi. Nima shunga shuncha? Dedim xavotirlanib. Bir kamim endi butun qishloqqa ovoza bo'lishim qoluvdi. Tursunboy aka ko'zimga bir pas qarab turdi-da tovushini pasaytirdi. Kiyovjo'ra bo'lganimdan keyin maslahat berishga haqqim bormi axir? G'irtchinni yegansan-ku. Ichib kelishga balo bormi chillasi chiqmagan kelinning yoniga? Endi og'iz ochmoqchi edim, jerkib berdi. Nima qilasan, yo'q joydan gap chiqarib. Mana o'zim ham bir zum chaynalib turdi-da ishonch bilan davom etdi.
Men ham bir haftagacha qo'shilolmaganman yangang bilan. Eshikdan kirsam, oyoq qistaloq qaltiraydi. Yostiqqa bosh qo'ydim deguncha u yoqdagi o'liklar xayolimga kelaveradi. Dursunboy aka ko'zimga sinchkov qarab qo'ydi. Eng zo'r doktorga olib boraman. Tashvish qilma. Begona emas, o'zimning pochcham. Manman degan urolog. Yangi tosh mening past baland yo'laklardan o'tib, Dursunboy akaning pochchasini topguncha talay vaqt o'tdi. Dotsent yorug' chehrali odam ekan. Imanib turganimni ko'rib, Tursunboy akaga imo qildi. Tomosha bormi senga? Chiqchiqani? Dotsent yarador belimni uzoq tekshirdi. Kaftining qirrasi bilan biqinimga urib ko'rdi. Peshob paytida achishmaydimi? Bosh chayqadim. Peshob ravon tushadimi? Ha deb bosh irg'adim. Yolg'on vizif bo'lmaydimi? Gapini anglamagan edim, tushuntirdi. Ya'ni, peshobga borgingiz keladi-yu, bir ikki tomchi tushib, unaqasi yo'q. Yaxshi, dotsent chaqqon harakat bilan belimdan sonimgacha paypaslab chiqdi. Bolaligingizda svinka bo'lmaganmisiz? Asabiylasha boshladim. Nima u? Bizda tepki deydi. Tomog'ingizga bez kelib, moyak shishmaganmi? Yo'q. U o'ylanib qoldi. Avval xotin kishi bilan bo'lganmisiz? Dedi to'satdan. Qarasam, mutlaqo jiddiy gapiryapti. Nachora e'tirof etdim. Ha, bo'lgan bunaqangi gunoh ishlar. Sudda ishlab yurganimda. O'shanda jarayon normal kechganmidi? Ha, dedim qo'rslik bilan. Risoladagi tek bo'lgan. Dotsent ranjimadi. Gap bunday uka. Dedi samimiyat bilan. Jon tilda qanday tushuntirsam ekan? Umurtqa pog'onasining dumg'aza qismida pastki organlar faoliyatini boshqaruvchi shoxchalar bo'ladi. Prostata bezlari, siydik qopchasi, moyak singar organlarni o'sha shoxobchalar boshqarib turadi. Sizda shoxobchaning asab tolasi shikastlangan. O'q asab tolasiga tekkan. Miq etmay ko'ziga tikilib turganimni ko'rib, qayta boshdan tushuntira ketdi. Nerv sistemasi shunaqa nozik narsaki, ayniqsa aloqa paytida, arzimagan shovqin, bir og'iz ko'ngilsizroq gap, yomon xotira, shunga o'xshagan narsalar tormozlanish jarayonini kuchaytirib yuboradi. Kiyinayotganimda ishonch bilan taskin berdi. Jiddiy xavf yo'q, hammasi yaxshi bo'ladi. Bu narsaga, ya'ni er-xotin orasidagi intim munosabatga tabiiy hol deb qarang. Hadeb shuni o'ylayversangiz, o'zingizga ishonch yo'qoladi. Zanjirli reaksiya boshlanib ketadi. Bir dasta dori qog'ozlar yozib qo'limga tutqazdi. Ovqatga alohida e'tibor berasiz. Qazi, g'oq, qizil sabzi topilsa, baliq ikrasini ko'proq iste'mol qilasiz. Achchiq, sho'r narsalardan o'zingizni tiying. Ichkilik ichmaysiz. Eshik g'iyqillab ochilib Tursunboy akaning do'ppili boshi ko'rindi. "Yo'q", dedi dotsent kimgadir asabiylashib. Chiqib ketayotganimda alohida ta'kidladi. "Rustamjon, yana bir gap. Iloji bo'lsa muhitni o'zgartirish kerak. Yashash muhitini. Hali aytdim-ku, sizda patologiya yo'q. Ereksiyaning ro'y berishi asab osoyishtaligiga bog'liq. Tag'in hech baloga tushunmadim. Kelin ikkovingiz boshqa muhitda bo'lishingizga to'g'ri keladi, vaqtincha bo'lsa ham. Yevropaliklar nikoh safari degan gapni bekorga o'ylab topmagan. Avgustning 17-chi kuni. Ilang bilan yo'l emish. Bir tomon cho'l, bir tomon zelyonka. Zelyonkadan o'q otilayotganmish. Qiziq, avtomat tovush kelmasmishdi, yonimdan hushtak chalib o'tayotgan o'qlar ovozini aniq eshitarmishman. Zelyonkaga o'tay desam avtomatim yo'q. Qochay desam pana joy ko'rinmaydi. Bor bo'yimcha o'zimni yerga yotibman. Bir mahal katta yo'ldan BMP kelib yetib keldi. Qarasam, yonimdan shtob bilan o'tib ketyapti. Olib ketinglar, meni olib ketinglar dedim sapchib turib. BMP to'xtamadi. Olib ket dedim baqirib. Olib ket meni. BMP to'xtadi. Yetib borsam, hayratdan qo'l cho'zib turibdi. Chiqing jo'ra, tezroq chiqing dedi. BMPga tortib chiqardi. Cho'chib uyg'ondim. Uy ich qorong'i. To'shakda o'tiribman. Yuragim gursillab uryapti. Nima bo'ldi? Dedi Shahnoza ovozi qo'rquvdan titrab. Hech nima. O'zimni majbur qilib eljaydim. Chanqadim. Bir piyola suv ber Shahnoz. Avgustning 18-chi kuni. Uyg'onsam derazadan g'ira-shira tong nuri tushyapti. Shahnoza tosh oyna oldida o'tiribdi. Ich kiyimda. Qo'lida mittigina kiprik bo'yagich. Indamay kuzatib yotaverdim. U ham qop-qora ko'zlarini bir nuqtaga tikkancha qilt etmay o'tiraverdi. Go'zal va jonsiz haykaldek. Qaysi kelin o'ziga aro bermaydi. Qaysi kelin kuyovga yoqqisi, qo'ni-qo'shnilarga chiroyli ko'ringisi kelmaydi. Xayolimdan istirobli o'y kechdi. Shahnoza pardozga o'tirgan u ikkilanib qolgan. Kim uchun pardoz qilsin? Nima uchun? Bir mahal tikilib yotganimni ichki sezgi bilan his etdi shekilli. Yarq etib qaradi. "Voy, uyg'ondingizmi?" dedi jilmayib. Jilmayishi allaqanday ayanchli ko'rindi. Hovli tomondan paqir bandining daranglagani eshitildi. Oyimmi, kelin oyimmi signal beryapti.
Shahnoza yangi kelin. Kelin degan kun yoyilguncha yalpayib yotsa uyat bo'ladi. Qo'ni-qo'shnilar kuyov charchatib qo'yibdi-da, noz uyqudan turmabdi deb gap qiladi. Kelin hovliga suv sepishi kerak. Ko'cha eshik oldini supurishi kerak. Nima bo'lganda ham. Shahnoza kiprik bo'yagichni toshoyna peshtaxtasiga qo'ydi-da, ildam o'rnidan turdi. Tezgina guldor xalatini kiyib oyog'iga shippa keldi. Hovliga shoshildi. Avgustning 19-chi kuni. Kun botdi, qorong'i tushyapti. Uyga borgim kelmayapti. Shahnozaning yuziga qarashdan qo'rqayapman. Avgustning 20-chi kuni. Ko'chada Tursunboy akaga duch keldim. Velosiped minib ketayotgan ekan. "Yaxshimisan ukam, xursandchilikman?" deb so'radi. Hech kim bizning gap so'zimizni tinglamayaptimi degan andishada atrofga alangladim. Nazarimda Tursunboy aka ataylab ovozini baralla qo'yib gapirayotgandek, butun qishloq biri derazadan, biri darvozadan mo'ralab turgandek tuyuldi. Turmayman bu yerda. Har birining ko'zi lazer nuriga, har birining qulog'i lokatorga aylangan. Bekorchilikdan birovning to'shagida nima bo'layotganini surishtiradigan maydakash odamlar orasida tura olmayman. Uy talab qilaman. Jilla qursa, kaftdek boshpona bersin menga. Men uchun emas, aqalli oilam uchun, Shahnoza uchun. O'sha kuni talabalar shaharchasi arining uyasiga o'xshaydi. Mandat degan serlavg'a tadbir, serg'alva tadbir avj pallasiga chiqqani uchunmi tumonat odam. Hali shahar havosiga ko'niki bulg'urmagan. Ko'ylak shimog'i jimlangan yigitlar. Uzun lozim kelgan, sochini maydalab urgan qizaloqlar. Baqat eraklar soyasida O'zbekistonning ming bir burchagidan kelgan mashinalar, oynaband eshiklar oldi qiychuv, biri yalinib, biri popsa qilayotgan otalar, atlas ko'ylagining yoqasiga qahramon ona medalini taqib olgan onalar. Hay hay hay, qo'rqadi medalingdan. Onaxon, siz qahramonmisiz? 10 ta bola tuqqanmisiz? Marhamat, kiring dedi. O'g'lingiz kim bo'lmoqchi? Injenermi? Kimyogarmi? Yuristmi? Bosh ustiga ilmi bormish qilib. Bo'pti-da, sizning bolangiz o'qimasa, kim o'qiydi? Avvora bo'lasan. O'qishga kiradiganlarning ro'yxati 2 oy oldin tayyorlab qo'yilgan. Men ham yurist bo'lmoqchi edim. Shu niyatda 8 oy sudda dastyorlik qilganman. Yaxshisini ham ko'rdim, yomonini ham. Oxir oqibat xavfsalam ham sovdi. Tag'inam, o'zimizning fakultetda adolat bor ekan. Bo'lmasa, bunga ham kira olmasdim. Bilagiga qizil latta o'ragan ikkitasi yo'limni to'sdi. Qiyin shularga ham. Vositachi bo'lish osonmi? Nari tursang-chu, aka, o'qishga olib kiradigan odamim yo'q. Boshqa ish bilan keldim. Yo'laklar kimsasiz. Iflos. Qog'oz parchalari sochilib yotibdi. Eshigiga Meskom degan yozuv ilingan xonada o'tirgan, sochi kalta qilib qirqilgan qiz achinib bosh chayqadi. Sanjar Ollabergandovich hozirgina chiqib ketuvdilar. Nima deb qo'yay? O'zi bilan gaplashishim kerak dedim xafsalampir bo'lib. Zaralishim bor edi. Endi yanagi jumaga keladilar. Qiz astoydil yordam bergisi kelayotgani ko'rinib turardi. Bilasizmi dedi deraza oldiga borib. Xo'v, ana qayrag'och soyasida turgan qora Volga Sanjar Ollabergandovichniki. Yo'ldan dekanatga kirmoqchi edilar. Mashina oldida poylab tursangiz tushib qoladilar. Nomeri necha? Nimaning nomeri dedi qiz tushunmay. Mashinaning. Bilmasam. Qiz bir zum o'ylanib turdi-da qo'shib qo'ydi. Menimcha boshlanishi 11. Boshlanishi 11. Volga oldida uzoq turib qoldim. Shaharcha hamon g'ujg'on o'ynar, oynaband eshik tarafdan shovqin suron eshitilardi. Nihoyat, yarashiqli kiyingan, qizlarnikiga o'xshash lo'ppa oppoq yuzlarda o'ziga ishonch, xotirjamlik aks etib turgan xushmo'ylov yigit vazmin qadamlar bilan yaqin kela boshladi. Tanidim. Axir bu o'zimizning vojak-ku. Paxtadagi voqeadan keyin meni o'qishdan haydashga va'da bergan komsomol sardori Sanjar o'zgarmabdi. Faqat sal to'lishibdi. Yanayam salobatli bo'lib qopti. Men tomonga shubhali qarab qo'ydi-da, mashina eshigiga kalit soldi. Sizni kutib turuvdim, dedim yaqin borib. U menga boshdan oyoq razm solib chiqdi-da, elas-elas tanidi shekilli samimiy jilmayib qo'l uzatdi. Siz bizni o'qirdingiz-a, dedi hamon jilmayib. Qo'liga tutqazgan arizamni sinchiklab o'qib chiqdi. Problema yo'q, dedi ishonch bilan. Yotoqxonadan alohida xona ajratamiz. O'qishni bitirguncha kelin bilan turaverasizlar. Hammasi ayon. Endi Shahnoza yotoq yo'lagida tursichan turgan talabalar orasidan o'tib, burchakdagi oshxonaga borib choy qaynatish qoluvdi. Tushunmadingiz, dedim sovuqqonlik bilan. Bizga yotoqxona emas, uy kerak, alohida kvartira. U astoydil ajablandi. O'ylab gapiryapsizmi, Rustambek? Domlalarning o'zidan 100 ga yaqin odam navbatda turibdi. Sizga kechirasiz-ku, aspirantlar uydan ham joy bera olmaymiz. Menga aspirantlar uyi kerak emas, dedim qaysarlik qilib. Sanjar Ollabergandovich tag'in boshimdan oyog'imgacha qarab chiqdi.
To'g'ri, dedi qo'lidagi arizani silkitib. Afg'onistonda bo'lgan ekansiz, lekin bizda afg'on bolalar ko'p. Har bittasiga alohida kvartirani qayerda olamiz? Men bola emasman, dedim g'ashim kelib. Gap shu, Sanjarbek, arizamni qabul qildingiz deb hisoblayman. Kelasi juma kuni nechanchi navbatda turganimni tasdiqlovchi qog'oz yozib berasiz. U yog'i mening ishim. Chamasi, turq tarovatim qo'rquvli edi shekilli, meskum yelka qisgancha mashinaga o'tirdi-da, ozoyishta haydab ketdi. Shunda Qora Volgani avval ham ko'rganim yodimga tushgandek bo'ldi. Zakska ariza topshiradigan kunimiz Baxtakor metrosi oldida Shahnoza shu mashinadan tushgandi. Tag'in bilmadim. Avgustning 21 kuni. Shahnozaning yuzi allaqanday notekis bo'lib borayotganini birinchi marta payqadim. Sinchiklab qarasam, husnbuzar toshib ketibdi. Moyuba surib shuncha urinadi. La'nat husnbuzar qasd qilgandek battar ko'payadi. Avgustning 23 kuni. Eski shahardan charx sotib oldim. Yaxshi, faqat uyga borgim kelmayapti. Qorong'i tushishidan qo'rqyapman. O'sha kuni kechasi. Qop-qora soqolli duh meni bo'g'yapti. Boshida salla, qiziq, qo'lida ham salla. Sallani sirtmoq qilib bo'ynimga soldi-da, ko'zlari olayib torta boshladi. Uray desam qo'lim yetmaydi. Nafasim qaytib xirillab qoldim. Duh esa tishlarini g'ijirlatib, sirtmoq uchini tortadi. Avtomat, avtomatim qani? Sapchib turib ketdim. Avtomat dedim xirillab. Ko'zimni ochsam, karavat yonida yerda yotibman. Shahnoza piyolada sovuq choy tutyapti. Iching, dedi dag'dag' titrab. Sizga nima bo'ldi, Rustam aka? Peshonamdan sovuq ter chiqib, Shahnozaning oyog'idan qushdi. Qo'rqma, Shahnoz, dedim yupat. Hozir, hozir o'tib ketadi. Shunchaki tush ko'rdim. Avgustning 24 kuni. Ko'zlari hayrat aralash mehr bilan yonib turadigan ko'zlari qovjirab ketibdi. Ming yil uyqudan qolgan odamdek. Kelin degani to'ydan keyin yayrab yashnab ochilib ketguvchi edi. Shahnoza ko'z o'ngimda so'lib boryapti. Avgustning 25 kuni. Kechqurun uyga kelsam, Shahnoza hovliga suv sepayotgan ekan. Ignida xalat. Jiyakli atlas lozim. Ayam keldilar, dedi qulog'imga pichirlab. Kirib so'rashing. Ko'zida quvonch, ovozi xushchaqchaq edi. Qaynonam oyimning oldida juda yosh ko'rinadi. Aylanib o'rgilib so'rashdi. Peshonamdan o'pib ko'risharkan, ko'zimga xavotirlanib qarab qo'yganini aniq sezdim. Yotoqqa kirsam, Shahnoza divan oldida turibdi. Ko'zingizni yuming, dedi erkalanib. Yo'q, unaqasi ketmaydi, yaxshilab yuming. Ana shunaqa. Mana bu sizga, odamlardan kuyovlariga. Ko'zimni ochgan edim, qo'limga guldor salapan qopchiq tutqazdi. Mantano sport kostyumchasi ekan. Qani, dadasining qizini bit topib qo'ysinlarchi, Shahnoza kulimsirab yuzini tutdi. Yuzlari lovullab turibdi. Avgustning 26 kuni. Dotsent ochiq chehra bilan kutib oldi. Nima o'zgarish bo'layotganini so'radi. Eng muhimi qo'rqmang, dedi bir boshdan tushuntirib. O'sha pallada shoshmang, hayajonlanmang. Kasalman degan gapni xayolingizdan chiqarib tashlang. Barmoqlar bilan stolni chertib o'tirdi. O'tirdi-da, o'ziga o'zi gapirayotgandek qo'shib qo'ydi. Bunaqa paytda ko'p narsa ayolning mahoratiga bog'liq. Mahorat? Qanaqa mahorat? Nima, Shahnoza madaki mahoratni namoyish qilsa. Dotsent vajohatimni ko'rib ko'zini olib qochdi. Men aytdi dersiz uka, dedi yupatib. Hali qo'sha-qo'sha farzandlar ko'rasiz. O'g'lingizning to'yida o'zim borib, oshning eng shirin joyidan yeyman. Kelishdikmi? Avgustning 29 kuni. Shahar ijrokomining uy taqsimoti bo'yicha komissiyasi tergovga o'xshagan narsa bo'larkan. Uzun stol to'rida kelta yengli ko'ylak kiygan jingalak soch kishi o'tiribdi. Stol atrofida 20 chog'li odam, erkak ayol aralash. Negadir hammasining qiyofasi bir xil. Tund, loqayt. Faqat bir odam, majlis raisining o'ng tarafida o'tirgan kishi boshqalarga o'xshamaydi. Yuzi shunaqangi ozg'in, shunaqangi rangsizki, birov eski o'likni go'rdan sug'urib chiqib kalla chanog'iga teri yopishtirib qo'ygandik. Chakaklari ich-ichiga kirib ketgan, bo'yningichga qildiriq, ammo toshbaqaning bo'ynidagi sertomir, chayir, yupqa lablari asabiy titraydi. Shunday issiqda qora kostyum kiyib bo'yinbog' taqib olgan, ko'kragi to'la orden, medallar, qizil yulduz, jangovar qizil bayroq, vatan urushi. Gap bunda ham emas. Ko'zlari g'alati, ko'zlari. Chor atrofga, odamlarga, olamga, boringki o'ziga ham shu qadar cheksiz qahr bilan boqadiki, qarasa etingni seskantirib yuboradi. Bayni, yovuz ruhning ozginasi.
Familiyangiz dedi, jingalak soch men tomonga qaramay. Aytdim. Odamlarga nima bo'lgan o'zi? Soat G'aniyevich, jingalak soch qo'lidagi telefonni yovuz ruh oldiga tashladi. Shuncha egoizmni kimdan o'rgangan bu yoshlar dedi afsus nadomat bilan. Yovuz ruh qog'ozga tikilarkan men tomonga qarab qo'ydi. O'zining haqligi yo mening nohaqligimga, o'zining qudrati yo mening ojizligimga ishonch bilan to'lib toshgan bu nigohda yana bir narsa, nafrat bor edi. Hatto inqilob chavandozining beliga osilib turgan prokuratura bo'si ham menga bunchalik jirkanib qaramagandi. Beixtiyor ko'zimni olib qochdim. Uy kerakmi senga? Xudo haqqi, shart ketib parti qolgan keksa odamning ovozi shu qadar gumburlashini birinchi ko'richim, xuddi go'rdan chiqqan sadodek. Uy kerak bo'lib qoldimi? Dedi yovuz ruh tag'in tahdidli gumburlab. Tamom, hammasi tushunarli. Bulardan hech qachon hech qanday najot yo'qligini angladim-mu? Vujudimda ajib yengillik sezdim. Nima qipti? Birinchi marta ko'ryapman-mi bunaqa hangomalarni? Ha, dedim o'zimni bosish ko'rinib. Uy kerak. Donalarga yo'q uyni senga qayoqdan topib bersin? Unisini bilmadim, dedim rostini aytib. Ammo menga uy kerak. Xotinim bilan yotoqxonada tura olmayman. Yovuz ruh ko'zimga teshib yuborgudek uzoq tikildi. Biografiyangda yozibsan, dedi qog'oz varaqlab. Shahar sudida ishlagan ekansan. Bir yil ishladingmi? 8 yil. Nega haydashdi? Haydashgani yo'q, dedim xotirjamlik bilan. Ishlagim kelmadi. Eshitdingizmi, Dmitriy Stepanovich? Yovuz ruh jingalak sochga qarab kuldi. Kulgisi g'alati edi. Xuddi kaltakesakning tomoq qoqishiga o'xshaydi. Sud organida ishlagilari kelmabdi. Xeh. Jingalak soch indamadi. Charchoq qiyofada boshini kaftiga qo'ygancha tirsagi bilan stolga tayandi. Bir chekkada yotgan Marlboro sigaretidan olib yaltiroq chaqmoqtosh yoqdi. Uzun stol atrofida turgan bir xil qiyofadagilar bir xilda sukut saqlashar, hayhotdek xona jimjit. Yovuz ruh varaqlayotgan qog'ozlar g'ayritabiiy baland ovozda shitirlar edi. Afg'onda xizmat qilgan ekan, dedi yovuz ruh. Bosh argumenti shu. Najora, jingalak soch tutun qaytardi. Yuzimga tikilib turib, anchayin osoyishta ohangda tushuntirdi. Sizni Afg'onistonga biz yuborgan emasmiz, yigitcha? U yoqqa borganimga men ham afsuslanaman, dedim sovuqqina qilib. Qo'yib bersa, dushman tomoniga ham o'tib ketadi bunaqalar. Yovuz ruh o'yib yuborgudek chaqchaydi. Shoshma, dedi navbatdagi qog'oz varag'ini ajratib olib. Otang kolxoz raisi ekan-ku, to'g'rimi shu gap? To'g'ri. Rais bo'lsa bitta o'g'liga Toshkentdan uchastkami, kooperativ uyimi olib berishga kuch yetmaydimi? Kuldim. Bundan chiqdi, rais otam menga uchastka yoki kooperativ uy olib bersa, hammasi o'zidan o'zi hal bo'ladi, shunaqami? Pajalovsa, dedi yovuz ruh qo'l to'lg'ab. Jingalak soch uning xulosasini darhol quvvatladi. Shaxsiy mulk sotib olishga har bir grajdanning haqqi bor, shunaqa-ku, dedim kinoya bilan. Odam endi rais emasdi, lagerda yotibdi, Shimoliy Qozog'istonda. O'zbek ishi bilan qamalgan. Yovuz ruhning ko'zlari yonib ketdi. Ah da, dedi g'oldirab. Ko'rdingizmi, Dmitriy Stepanovich, bu ipdek barmog'ini bigiz qilib meni ko'rsatdi. Bu shubhali shaxs. Biografiyasini yolg'on yozgan, otasi qamalganini ataylab yashirgan, jamoatchilikni chalg'itmoqchi bo'lgan. Qiziq, dedim yasaman loqaytlik bilan. Otam raisligidan foydalanib, menga uy olib bersa qonunga xilof emas. Dadamning qamalganini yozmasam jinoyat ekandi. Sen gapni chalg'itma, unsur. Yovuz ruh o'rnidan turib ketdi. Toshbaqanikidek ingichka bo'yni battar tirishib, boshi asabiy qaltiradi. Ko'ksidagi ordenlar jiringlab ketdi. Bo'shatib qo'y kabinetni. Hayajonlamang, Soat G'aniyevich. Jingalak soch yovuz ruhni yupatdi. O'tiring. Yigitcha, siz ham, dedi murosaga chorlovchi ohangda. Sizga kvartira bera olmaymiz. Bo'pti, sizga ruxsat. Uy kerakmish bunga. Yovuz ruh hamon g'azabini bosib ola olmasdi. Ana, xotiningnikiga borib tur. Chiqib ketardim-u, gapini asha qildi. Musulmonmisiz, dedim qonim qaynab. Musulmonchilik qoidalarini tushunasizmi? Men hech qanaqa musulmonchilikni bilmayman. Yovuz ruhning boshi soat kapkiridek likkilladi. Men bilaman, dedim qaysarlik bilan. Ichkiroq bo'lishni xohlamayman. Bo'lmasa xotining bilan ko'chada yotib yuraver. Boyadan beri tilimni tiyib turgan edim. Yovuz ruhning gapi jonimdan o'tib ketdi. Aytmasligim kerak bo'lgan gapni aytib yubordim. Nega shu tuproqda tug'ilib o'sganlar shahar chekkasiga chiqib loy changallaydi-da, kecha kirganlarga uy tayyor? Nima? Jingalak sochning ko'zlari tahdidli qisildi. Nima dedingiz? Aniqroq qilib aytaymi, dedim g'azabdan ovozim qaltirib. Nima uchun mahalliy xalqqa uy yo'qda kecha vagondan tushganlarga uy tayyor? Shunaqa deng? Jingalak soch labining bir cheti bilan kinoyali yiljaydi. Demak, siz Toshkent faqat tub aholiniki, g'ayri millatlar ketsin demoqchimisiz, to'g'ri tushundimmi?
Yo'q, dedim bosh chayqab. Ilgari kelganlar ketsin demoqchi emasman. Paxta ishi bo'yicha bu yoqqa kelib hammani qiyratayotganlar ketsin demoqchiman. Aholi o'zimizda ham bu yog'ini aytolmadim. Stol atrofida o'tirgan bir xil qiyofalilar to'satdan har xil qiyofaga kirdi. Har xil ovozda hayqira boshladi. Biri ko'zi olayib baqirdi, biri chinqirdi, yana biri hayratdan yoqasini ushladi. Faqat aybnomasi bir xil edi. Millatchi, xalqlar do'stligining dushmani. Jim, guvillab turgan yo'g'on ingichka tovushlarni gumburlagan sado taqqa to'xtatdi. Jim bo'l, dedi yovuz ruh o'kirib. Qaltiroq qo'lini paxsa qilib qichqirdi. Unsur, dedi og'zidan ko'pik sachratib. Seni o'z qo'lim bilan otib tashlashga tayyorman. Keyin jingalak sochga yuzlandi. Militsiya bormi bu daragohda, Dmitriy Stepanovich? Bunaqa banditlarni tiyib qo'yadiganlar bormi? Yo'qmi ispolkomda? Jingalak soch odam vazmin ekan. Shoshilmay o'rnidan turdi. Qo'ying Soyid G'aniyevich, dedi tasalli berib. Asabingizni asrang. Sekin-sekin yurib yonimga keldi. O'rtoq Shamatov, dedi quruq va rasmiy ohangda. Sovet grajdani sifatida davlatdan kvartira olishga haqlisiz. Navbatingiz kelsa olasiz. Siz ozodsiz. Qarang, qanday yaxshi. Menga ozodlik hadya etyapti. Mana, maynavozlik tomoshasi tugayapti. Hammasi joyida. Hammasi risoladagidek. Ruxsatingiz bilan bir narsani so'rasam, dedim iloji boricha muloyim qilib. Navbatim qachon keladi? Jingalak soch mendan ham muloyim jilmaydi. 100 yildan keyin. O'sha kuni. Garangsib ko'chaga chiqdim. Chars chekkim kelardi. Mayli, biz kambag'allarga prima ham tejib chiqmaydi. Endi sigaret tutatsam, yonbosh tomondan g'o'ldiragan ovoz keldi. Chekishdan ol uka, ensam qotib burilib qaradim. Kim bo'ldi bu? Avvalgi eslolmay turdimu, damagidan sarg'ayib ketgan tishlarini ko'rsatib iljaygandan tanib qoldim. Ye, Mavzer aka, qalaysan, dedi u qo'limni qisib. Shomansur akadan xabar bormi? Xat keldi, yurganmishlar. Mayli uka, sabr qilinglar, dedi u sigaret tutatib. Men aytib dersan, bu oratasirlar bosiladi. Narisi bilan 3-4 yil. Kim yuribsan ish qilib? Hech qayoqqa bormadingmi? Bordim, prokuraturaga. Kapetga tiqmadimi? Yana bir marta kelsang, jinnixonaga jo'nataman, dedi. To'g'ri aytibdi. Mauser Soatvich iljayib qo'ydi. Jo'natadi ham. Ularga cheklanmagan huquq berilgan. Dadamning ordenini topshirdim. Ambarsum yangi berib qo'ysin. Bekor qipsan. U keskin bosh chayqadi. Dadang ordenni halol mehnat qilib olganlar. Bo'lmasa, halol mehnat qilgan odamni qamoqqa tiqmasin. Mauser aka, shu gapni menga aytyapsanmi, degandek ta'nomiz qarab qo'ydi. Birpas sukut saqlab turdi-da so'radi. Bu yerda nima qilib yuribsan? Uy masalasiga kelgandim. Uyni nima qilasan? Uylandim, dedim qushlamay. Zarilmidi? Nima qilarding yosh boshinga bo'yin turib kelib? G'ashim kela boshlaganini sezib yelkamga qoqdi. Menku ovqatlanib oldim, dedi kulimsirab. Qorning qalay? Bu yerning oshxonasida lag'monni boplaydi. Yeysanmi? Indamay bosh chayqadi. Yur bo'lmasa salqinroqqa boraylik. Ro'paradagi boqqa kirdik. Kamalak rang harrakka borib o'tirdik. Bog' ichi dim. Bolalar qiychuv solib ot o'yin o'tishar edi. Komissiya majlisi bo'ldimi, dedi u menga qaramay. Zampret boshqargandir yig'ilishni. Sochlari jingalak Vasiliyev. Bosh irg'adi. Nima dedi? 100 yildan keyin navbatim kelarkan. To'g'ri aytibdi. Mauser aka xunuk xirillab kuldi. Bu o'rtoq, dedi tushuntirib. O'zbekistonga yordam berish uchun markazdan kelganlardan. Ha, baxti ichib bo'yicha kelganlar ketsin deganimda chiyillab qolgani bejiz emas ekan-da. Mauser aka mung'ayib o'tirganimni ko'rib, yelkamga qo'l tashladi. O'zbekning maqolini eshitganmisan, dedi ko'zimga tikilib. Salqigan qovoqlari lippillab ketdi. Mehmon otangdan ulug'. Zo'r maqola, tag'in kulgan edi, yo'tal tutdi. Shunaqa, dedi tuflab. Uyingni to'rini bo'shatib berasan. Oxirgi ko'ylagingni sotib bo'lsa ham dasturxon yozasan. Noz ne'matlarni to'ldirib tashlaysan. Mehmon, iya, bular jannatda yasharkan-ku, deb o'ylab qoladi. Ketayotganida yelkasiga to'n yopasan. Xotiniga bir to'ra atlas berasan. Bolalarga meva-cheva. Mehmon yana o'ylab qoladi. Iye, pora beryapti-ku. Bundan chiqdi bir balosi bor, dedi. Keyin mazaxo'rak bo'ladi. Ertasiga 10 ta mehmon keladi. Senga poygak ham tegmay qoladi. Hovliga chiqasan. Indiniga 100 tasi keladi. Hovliga ham ega chiqadi. Ko'chaga chiqib ketasan. Ko'cha ham torlik qilib qolsa, fish deb o'qishdagi chargan edi, og'zidan tupuk sachrab ketdi. Uchasan kosmosga. Mauser soat vichimib qoldi. Salqigan qovoqlari orasida miltirab turgan ko'zlarida g'ussa bor edi. Xalqlar birodarligi degan narsa muqaddas tushuncha, dedi xursinib. Ammo bir yurt ikkinchi yurtni azbaroy baxtli qilish uchun bosib olmas ekan. Bundan 30 yil, 40 yil avval yurtimizga kelgan birodarlarimizda insof bor edi. U hafsalasizlik bilan qo'l siltadi.
Bir pas jimib qoldi-da o'rnidan turdi. Bo'pti ketdi ukam. Seni ham yuragingni siqib yubordim. Katta ko'chani kesib o'tayotganimizda istehzoli yilchaydi. Bo'pti xayr. U asabiy qatirayotgan qo'lini cho'zdi. Sening uying masalasi bo'yicha albatta maqola yozaman dedi ishontirib. Yana 53 ta afxoning xati qo'limda turibdi. Sentyabrning 1-chi kuni. O'qishlar boshlandi. 2-chi kursga kirib uyalib ketdim. Ukam tengi 6 ta bola o'tiribdi. Qolgani qizlar. Hammasi oftobda erkalanib shug'lik qilayotgan mushuk bolaga o'xshaydi. 12 nafar yigit armiyaga ketibdi. Mushukchalar menga-ku uncha e'tibor berishmadi, ammo hammasi oxirgi qatorda o'tirgan, bir ko'zi ko'r, og'zi qiyshayib ketgan yigitga xavotirlanib, hatto irg'anib qarayotganini auditoriyaga kirgan zahoti his qildim. Bildimki, afxonlardan. Yoniga borib o'tirdim. Otim Solijon dedi duduqlanib. Sizga tini qo'shib gapirmasa tili aylanmas ekan. Solijonning yuzi chindan ham qo'rquvli edi. Chap ko'zi ko'r, og'zi qiyshiq, chap yuzi olovga tushgan maqsidek g'ijimlanib ketgan. Tutilib-tutilib aytgan hikoyasidan shuni angladimki, Qobul tomonlarda benzovoz haydagan ekan. U yoqqa ketishdan oldin matematika kulliyotida o'qirgan. U yerdagi fanlar og'ir bo'lgani, miyasi muttasil og'rishini hisobga olib bizga o'tkazishibdi. U yoqda nima bo'ldi desam, duduqlanib tushuntirdi. Fugas portladi. Yelkasidan quchib yuzidan silagim keldi. Sentyabrning 7-chi kuni. Respublika gazetasida Afg'oniston jangchilariga munosabat shumi degan maqola chiqibdi. O'zim bexabar edim. Tanaffusda Shahnoza qo'limga gazeta tutqazdi. Xotining 4-chi kursda, o'zing 2-chida o'qsang qiziq bo'larkan. Maqolada shahar ijrokomi, xususan rais o'rinbosari Vasiliyev, Afg'onda jarohatlangan askarlar xizmatiga befarq qarayotgani. Bu masalada shikoyatlar ko'pligi aytilgan edi. Biri telefon, biri uy, tag'in bittasi oddiy tabobat yordamiga muhtoj bo'lib yurganlarning uzundan uzoq ro'yxatida mening ham ismi sharifim bor edi. Qiziq odamda mavzer ekan. Bular bilan olishdan naf yo'q deb menga nasihat qiladi-da, tag'in o'zini o'tga uradi. Nima foydasi bor? Sentyabrning 8-chi kuni. Shahnoza ayamni sog'indim, ko'rib kelamiz deb turib oldi. Avvalga tushunmadim, muncha tiqinch. Keyin birdan yodimga tushdi. Axir bugun 8-chi-ku. To'yimizga rosa bir oy bo'ldi. Voy Shahnoza, voy Shumi. Yo'ldan gul to'rt oldik. Bu ko'cha menga yaxshi tanish. Bir vaqtlar mana shu tol tagigacha kuzatib qo'yardim. U yog'i Shahnozaning tabiri bilan aytganda taqiqlangan zona edi. Qo'ni-qo'shnilar ko'rsa, gap-so'z ko'payadi. Bir oy ilgari shu ko'chadan jo'ralarim bilan qiy-chuv qilib kirib bordik. Hozir ham quloqim ostida nog'ora sadosi, karnayning tantanavor ovozi yangrab ketgandek bo'ldi. Endi bu ko'cha mening ham ko'cham. Ana bu kungurador darvozali uy mening ham uyim. Kuyovman har qalay. Shahnozan darvozani Dilnoza ochdi. Shahnozaning qaqajon singlisi, opasining bo'yniga osilib 200 dan cho'rpillatib bo'pti. Rustam aka, salom dedi katta qizlardek qo'l cho'zib. Podcha degan jinni Shahnoza dashnom berib ulgurmasdanoq Dilnoza hovliga yugurdi. Ayajon, Shahnoza opam bilan Rustam akamlar kelishdi. Nigoh to'yda kelganimizda odam ko'pligi uchunmi, hovli tordek ko'ringan edi. Endi razm solsam, keng mo'l ekan. Hovli o'rtasida gulzor yashnab yotibdi. Marmar favvorachadan suv zarralari otiladi. Did bilan gir aylantirib solirgan uylar yaraqlaydi. Ochiq ayvon nafis pardalar bilan to'silgan. Qaynonam yugurib ayvondan tushdi. Avval mening peshonamdan o'pdi. Keyin Shahnozani quchog'iga oldi. Aylanib o'rgilib ko'risharkan Shahnozaga termilib turgan ko'zlarida qalay, yangiliklar bormi degan unsiz savolni uqqandek bo'ldim. Ko'nglim cho'kib turib qoldim. Qani, ichkari kiringlar. Shahnoza qaynonam yelkamga qoqib iltifot qildi. Qudam yaxshimilar? Quda buvamlardan xushxabar bormi? Hammanglar yaxshi o'tiribsizlarmi? Ayvonga chiqayotganimizda ichkariga qarab ovoz berdi. Adajonisi, qizingiz bilan o'g'lingiz keldi. Ichkaridan qaynotam chiqdi. Adidas kiyib olgan, sochlari qop-qora, harakatlari yoshlardek chaqqon. Ikkovimiz ko'rishayotganimizda qaynonam biyozor koyidi. Voy olmasam, bu qanaqa yurish kuyovingizni oldida allakimlarga o'xshab. Boring, kostyum kiyib chiqing. Nima qipti? Rustam o'zimning o'g'lim dedi qaynotam do'stona jilmayib. Shahnoza qo'ng'iroq qilib qo'ygan shekilli dasturxon noz-ne'matlar bilan bezatilgan. O'rtada Napoleon konyagi, zolotoy kalso. Qaynota dadamdan qanday xabar borligini surishtirdi. Xafa bo'lmanglar dedi dalda berib. Bu ham yurt boshiga tushgan to'ydi. Ko'rasiz, hammasi yuziga tushib ketadi. Shahnoza bir pasda yelib yugurib xizmat qilishga kirishdi. Avval choy, ketidan sho'rva keltirdi. Qaynotam shokoladning zar qog'ozini yirtib, oldimdagi likopchaga qo'ydi.
Konyak pokagini ocha boshladi. Shahnoza menga tanomiz qarab turganini sezib iltimos qildi. Qo'ying ada, men ichmayman. To'g'ri qilasizlar, dedi Shahnoza chilmayib. Issiq kunda sen erkaklarning ishiga aralashma, xo'pmi qizim, dedi qaynotam erkalovchi ohangda. Yaxshi ayanga qarash. Mittigina billur qadaqdagi bir quldim ichkilikdan terlab ketdim. Vasilevning postagini qoqishibdi-ku, dedi qaynotam shurib icha turib. Tushunmadim. Kechagi gazetani aytaman. Qaynotam kulimsirab bosh chayqadi. O'zimga aytsangiz ham bo'lardi, Rustamjon. Dmitriy Stepanovich bilan yaxshi tanishmiz. Bundan chiqdi, qaynotam jingalak soch bilan. Ha, darvoqa, shahardagi kattakon turkning boshlig'i bo'lgandan keyin taniydi-da. Bu yog'ini o'ylamagan ekanman, dedim qimtinib. Mauzer Soatovich bilan tasodifan. Kim u Mauzer Soatovich, dedi qaynotam gapimni bo'lib. Redaktsiyada ishlaydi. Umuman to'g'ri yozgan, dedi qaynotam yana konyak qo'yib. Baribir bizga uy bermaydi, dedim ishonch bilan. Nega bermas ekan? Beradi. Qani oldik. Salomatlik bo'lsin. Qaynotam samimiy iltifot qildi. Ola bering Rustamjon. Nima qildi jinday-jinday? Iymanib shurva qo'yayotganimda o'rnidan turdi. Bemalol yozilib o'tiravering. Men hozir, dedi-da ayvonga chiqdi. Zum o'tmay o'sha tomondan telefonini g'irillatib raqam terayotgani eshitildi. Xonaga gunafsharang baxmal muqovali albom ko'tarib Shahnoza Dilnoza kirdi. Niholdek nozik, qo'sh ko'zlari Shahnozaga o'xshab ketadi. Rustam aka, dedi sirli qilib. Bitta narsa ko'rsataymi? Yonimdagi stulga o'tirdi-da albomni ochdi. Mana, dedi ko'zlarida bolalarcha tabassum yonib. Qarang, bu o'zimning Afg'onistondan yuborgan suratim edi. Egnimda bushlot, boshimda shlemofon, yelkamda avtomat. Dilnoz Ostonada paydo bo'lgan Shahnoza albomga ko'zi tushdi, yugurib keldi. Albomga qo'l cho'zgan edi, Dilnoza chaqqonlik qilib shatta yopdi. Yig'lagansiz, dedi. Katta konsertni ochayotgandek boshini sarak-sarak qilib. O'zim ko'rganman. Rustam aganing suratini tomosha qilib, har kuni yig'lagansiz. Dilnoza duv qizarib ketdi. Xoyin, dedi mushti bilan yasama dag'dag'a qilib. Yig'lagansiz, yig'lagansiz. Shahnoza kula-kula ayvonga qochib chiqdi. O'sha tomondan qaynotamning ovozi keldi. Barnoshka, men Rasulovman. Dmitriy Stepanovich nolayin. Stepanovich, salom. Anav masala bo'yicha indinga borsa bo'ladimi? Ha, Shomadov Rustam. Kelishdik. Soat 3:00. Bir pasdan keyin qaytib kirdi. Rustamjon, dedi tushuntirib. Indin soat 3:00 ijrokomga borasiz. 2-qavat zampret qabulxonasi. Vasilyev degani o'sha odam bo'lsa, deb gap boshlagan edim. Qaynotam kulib so'zimni kesdi. Bemalol boravering, yordam berishadi. Gazeta tanqididan xulosa chiqarsin-da mundoq. Siz o'zingizning qonuniy haqqingizni talab qilyapsiz. Sentyabrning 10-kuni. Eshikni ikkilanib boshdim. Mayli, jingalak soch qaynotamning so'zini yerda qoldirmaslik uchun meni qabul qilishga ku qilar. Ammo o'sha odam men ekanimni qayoqdan bilsin? Ko'radi-yu haydab chiqaradi. 100 yildan keyin ko'rishga badalashganmiz axir. Qabulxonada oyog'ini chalishtirib sigaret chekib o'tirgan sekretar qizdan bo'lak hech kim yo'q edi. Qiz ism-sharifimni so'radi. 1 minutga, dedi-da sigaretani kuldonga bosib o'chirdi. Shoshilmay o'rnidan turdi. Jinsi yubkasi shunaqangi kalta ekanki, xayolimga bema'ni o'y keldi. Tabiiy zarurat yuzasidan anonaqa joyga borsa yubkasini ko'tarib ham o'tirmasa kerak. U charm qoplangan eshik ortida g'oyib bo'ldi-da darhol qaytib chiqdi. Oppoq lumbilagan sonlarini namoyish qilib dik-dik yurib kelib joyiga o'tirarkan muloyim jilmaydi. Marhamat o'rtoq Shomatov. Xona unchalik katta emasdi. Ortiqcha hashamlar yo'q. Devorda partiya davrimizning aql idroki va vijdoni degan shior osig'liq turibdi. Kirib borganimda jingalak soch xona o'rtasida turgan ekan. Osoyishta yurib kelib ko'rishish uchun qo'l cho'zdi. Dmitriy Stepanovich, dedi o'zini tanishtirib. Angrayib qoldim. Nahot tanimagan bo'lsa, 2 hafta oldingi dahanaki jang nahot yodida bo'lmasa. Shomatov, dedim ming'illab. O'tiring, o'rtoq Shomatov. U to'rdagi stoldan g'ijimlanib ketgan tanish papkani olib keldi. Stol qirrasidagi kursiga yonimga o'tirdi. Qani ko'raylikchi, nima gap bo'lsa, dedi vazmenlik bilan. Qog'ozlarni shoshmasdan varaqlashini kuzatib o'tiribman-u, xayolimda nuqur bir gap aylanadi. Mazah qilyapti. Hozir muloyim jilmayadi-da, uzr yigitcha, 100 yildan keyin kelasiz, dedi. O'rtoq Shomatov, dedi u hujjatlarni obdon tekshirib bo'lgach. Garchand qonunni chetlab o'tishga to'g'ri kelsa-da, sizga yordam beramiz. Internatsionalist jangchilarga ko'maklashish bizning burchimiz. Hozircha eski fonddan ajratib turamiz. Keyin o'ylashib ko'ramiz. Nima, dedim o'z quloqimga ishonmay. Dmitriy Stepanovichning moviy ko'zlarida tabassum paydo bo'ldi. Eski fonddan, dedi tushuntirib. Chilonzorda bir xonali kvartira bo'shagan. Anglashimcha, siz juda ham muhtojsiz. Yangi uy qurilib bitishini kutolmaysiz.
Gap ohangida xafa bo'lmaysiz-da birodar degan ma'no bor edi. Orderni kelar chorshanba kuni Chilonzor ijrokomidan olasiz. U xayrlashayotib qo'limni samimiy qisdi. Uy to'yiga taklif qilsangiz albatta boraman. Garangsib eshik oldiga borganimda qo'shib qo'ydi. Redaksiyaga rasmiy javob xati qilamiz. Ungacha o'zingiz ham ishim ijobiy hal bo'ldi deb aytib qo'ysangiz yomon bo'lmasdi. Eshik tutqichidan ushlagancha uzoq turib qoldim. Demak, tanib turibdi. Maqolani ham o'qigan. O'sha kungi bezorligimni bir og'iz yuzimga solmadi. Rahmat Dmitriy Stepanovich dedim hayajonlanib. Arzimaydi. Biron problema tug'ilsa bemalol kelavering. Tashqari chiqib, bino ro'parasidagi qayrag'ochga suyanib qoldim. Uzoq turdim. Kurant soati tantanavor zang urar. Yaproqlari erta sarg'aygan qayrag'och ohista shovullar edi. Yuragim shodon gursillardi. Bor ekan-ku adolat. Bu dunyoda haqiqat degan narsa ham bor ekan-ku. Mavzer akaning oldiga boraman. Hozir, hoziroq. Keyin Shahnozadan suyunch olaman. Adamga telefon qilamiz. Rahmat deymiz. Rahmat ada, haqiqatni tiklashga yordam berganingiz uchun ming rahmat. O'sha kuni kechqurun. Er-xotin avtomat telefondan qo'ng'iroq qildik. Adam vazminlik bilan qutladi. Hali senlar ko'rganingni hech kim ko'rmaydi bolalarim, inoq bo'linglar. Senlarning baxtingni ko'rsam bas dedi. Shahnoza ikkovimiz Gulistonga kirdik. Shahnoza jinday shampan ichdi. Yuzlari yonib ketdi. Xursandmiz. Sentyabrning 13-chi kuni. Shahnozaning yuziga yana husnbuzar toshdi. Chinidek tiniq chehrasi g'adir-budir bo'lib ketyapti. Sentyabrning 16-chi kuni kechasi. G'alati tovushdan uyg'onib ketdim. Nima gapligini tushunolmay uzoq garangsib yotdim. Xushim joyiga kelganida anglab yetdim. Shahnoza teskari qarab yig'lab yotibdi. Unini chiqarmaslik uchun yostiqni tishlab olgan. O'kinch bilan, alam bilan yig'layapti. Qarq qilganida gavdasi silkinib-silkinib ketadi. O'zimni uxlaganga solib yotaverdim. Yoningda jondan suygan odaming yig'lab yotsa-yu, sen aqalli bir og'iz shirin so'z bilan yupatolmasang og'ir bo'larkan. O'lgim kelyapti. Sentyabrning 30-chi kuni. Ko'chib o'tdik. To'g'ri, Shahnozaning yarim jihozlari Piskentda qolib ketdi. Ammo endi bizning o'z boshpanamiz bor. Har kuni 60 chaqirimga qatnab yurmaymiz. Dmitriy Stepanovich eski fond deganda vayronaga aylangan uyni tasavvur qilgan edim. Yo'q, bir xonali bo'lsa ham yaxshi ta'mirlangan, qutidekkina kvartira ekan. Kechqurun uyimiz mehmonga to'ldi. Oyim, akam, kelinoyim, bu yoqdan qaynotam bilan qaynonam, Dilnoza, Shahnoza o'z qo'li bilan osh damladi. Oyim tup qo'yib palak yozinglar, o'zlaringdan ko'payinglar deb oq fotiha berdi. Uch erkak ikkita aroqni bo'shatdik. Xullas, hamma yoq bayram. Eng muhimi, dotsent aytganidek, muhit o'zgardi. Shoyat endi. Oktyabrning boshlari. Qarasam, bufet tokchasida qo'g'irchoq turibdi. Qop-qora sochi ikkita qilib o'rilgan. Atlas ko'ylak, atlas lozim kiygizib qo'yilgan. Ko'zlari munchoqdek. Qayoqdan keldi desam, Shahnoza qo'g'irchoqni olib bag'riga bosdi. Chiroylimi? Dedi jilmayib. Qo'g'irchoqning sochini silarkan, ko'zining tub-tubida yashirinib yotgan mung yuzaga qalqib chiqqandek bo'ldi. Qiz bola nimaga esini tanimasdan turib qo'g'irchoq o'ynaydi? Nima uchun bolasining sochini taraydi, yuvintiradi, allalab uxlatadi? Shahnoza hamon qo'g'irchoq sochini silar, mendan ko'z uzmas edi. Indamay ko'chaga yo'l oldim. Charz chekkim kelyapti. Ertasi kuni. Bu gal dotsent ancha xomush muomala qildi. Bilasizmi uka, nuqul shuni o'ylab yaxshi qilmayapsiz. Aytdim-ku, xayolingizda faqat bir narsa aylanaversa, tormozlanish kuchayib ketadi. Qonim qaynab ketdi. Nima qilay bo'lmasa dedim baqirib. O'ylamagin deb kallamni uzib tashlaymi? Dotsent yelkamga kaftini bosib, ko'zimga hamdardlik bilan uzoq tikildi. Axir, xotinim tirik odam-ku, dedim titrab. Qo'g'irchoq emas-ku, doktor, 2 oy bo'ldi. Dotsent bir lahza o'ylanib qoldi. Tushingiz buzilib turadimi? Dafatan gapini tushunmadim. Keyin borib yetdi kallamga. Nima edi dedim g'ashim kelib. Bir gap aytsam ko'nglingizga kelmaydimi? Dedim xardam xayol alpozda. Aytavering, menda ko'ngil qoptimi? Dotsent ro'paramga o'tirdi. Avval ham gapirmoqchi bo'lgandim-u, tilim bormagandi. Uzoq jim qoldida ikkilanibroq davom etdi. O'zbekka o'zbek sifatida bu gapni aytishim noqulay. Vrach sifatida gapirishga ham haqqim yo'q. Dag'im bir pas chaynalib turdi-da, qat'iy qarorga keldi shekilli ishonch bilan dedi. Agar mayl sezsangiz, boshqa ayol bilan bo'lib ko'rasiz. Yo'q, kelin bilan ajrashing demayman, shunchaki ko'nglingiz susagan biron ayol bilan. Ko'p emas, 1-2 marta. Hayotda bunday holatlar ko'p bo'ladi, Rustamjon. Bir ayolga munosabatda ro'y bergan tormozlanish boshqasi bilan bo'lganda yo'qolishi, ya'ni uyg'onish jarayoni normal izga tushib ketishi mumkin.
Bilasizmi? Boshini ko'tarib ko'zimga qaradi-yu, damishga tushib ketdi. Men farishta emasman, doktor, dedim ezilib. Lekin Shahnozaning sadoqatiga javobim shu bo'ladimi? Dotsent yerga qarab xursindi. Uzr, ukajon. Oktyabrning o'rtalari. Dumimizda Qurbonoy xola degan xotin bor. Farrosh. Koptokdek dumaloq. Qachon qarasa, qo'lidan supurga tushmaydi. Allaqayerini onamga o'xshataman. Mehribonligimi? Har gapda aylanib o'rgilishimi? Kechqurun eshik jiringlab qoldi. Chiqsam, Qurbonoy xola turibdi. Akan keldi, xolang tasadduq, dedi yelkamga qoqib. Beshinda kelgan edi. Biznikiga kirib o'tirib tura qoling. Rustamjon bilan kelin hali zamon kelib qolishadi, desam ko'nmadi. Shoshib turgan ekan, xat tashlab ketdi. Qurbonoy xola konvertiga Piskent adresi yozilgan xatni uzatdi. Dadamdan. Uyga kiring, xola, keliningizning ovqati tayyor bo'lib qoldi, deb harchand qistamay rozi bo'lmadi. Umidaxon ikkinchi ismenda. Xolaginang o'rgilsin. Nevaralarim yolg'iz. Xudo xohlasa, oyinglar kelganlarda albatta kiraman, dedi-yu, shosha-pisha tushib ketdi. Shahnoza ovqat keltirguncha divanga yonboshlab xatni ikki marta o'qib chiqdim. Rustamjon deb yozibdi dadam. To'ying bo'lganini o'qib o'zimda yo'q sevindim. Mendan kelinga salom ayt. Nasib etsa, o'z yurtimga omon-eson borsam, Shahnoza qizimning qo'lidan albatta osh yeyman. Sizning masalangiz bo'yicha oyog'im yetgan joygacha boraveraman, debsan. Kalta o'ylama, jon bolam. Feelingni bilaman-ku, Rustamjon. Arzimagan narsaga lovullab ketasan. Shundoq yuvosh akangni boshiga qay kunlarni solmadi bular. Dadam tinch bo'lsin, bir azobi ikki bo'lmasin, desang, hech kimning eshigini taqillatma. Hech kimga yalinma. Turgan bitgani yolg'on yashiqqa, zo'ravonlikka qurilgan bu yurtda adolat degan narsaning o'zi yo'q. Ammo bu gapni aytolmaysan. Aytolmaysan. G'ing desang, urib belingni sindiradi. Yoshim 60dan o'tib, ko'p narsalarga endi-endi tushunyapman. Xomsut emgan banda. O'ylab qarasam, o'tgan umrim umr emas, tush ekan. Go'yo men esimni tanib-tanimay birov uyqudori ichirgan u, tush ko'rib yuraverganman. Go'x shirin. Go'x achchiq tush ko'rib. O'sha birov qayoqqa sudrasa ketidan ergashib ketaverganman. Nima buyursa quloq qoqmay bajarib berganman. Uyg'onishga esa qo'rqqanman. Mana endi uyg'onib, yon berimga qarasam, menga o'xshaganlar ko'p ekan. Ishonasanmi, o'g'lim? Ba'zan qarab turib kulgim qistaydi. Xo'p, men-ku gunohkorman, jinoyatchiman. Bizdagi yomonlarni yaxshi yo'lga soladiganlarchi? Ular kim? Murodi nima? Razm solib qarasam, ular ham uzun kun tush ko'rib yurganga o'xshaydi. Vazifasi bitta, buyruqni bajarish. Ko'zida ma'no yo'q. Men ularni yomon ko'raman, ammo qarab turib ba'zan shularga ham rahmim keladi. O'lganing kunidan azbaroyi bola chaqasini boqish uchun shu mushni bajarib yurganga o'xshaydi bechoralar. Xudo haqqi, aqlim yetmaydi. Bu qanaqa hayot? Avvallari lagerdagi ba'zi og'ziga kuchi yetmaganlar meni bosmachi desa xafa bo'lardim. Endi parvo qilmayman. Bosmachi kim? Qaysi bosmachi qaysi yurtga bosib boribdi? O'z yurtini himoya qilgan odam bosmachi bo'ladimi? 20-25 yil avval tug'ilmaganimga afsuslanaman, o'g'lim. 25 yil oldin asr boshida tug'ilganimda edi. Bosmachilar qatorida turib haqiqiy bosmachilarning dodini bergan bo'lardim. Tog'doshlarda o'lib ketsam rozi edim. O'shanda onang bechora meni uchratmasdi. Sen ham tug'ilmasding. Afg'onistonga borib o'zing ham azob chekmasding. O'zgalarga ham o'q otmasding. Yana bir karra aytaman. Rustamjon, jon bolam. Militsiya, tergov, prokuratura degan idoralarning eshigiga yo'lay ko'rma. G'iring deb ovozing chiqdimi? Million xil aybni bo'yningga shirq etib beladi-da KPSga tiqadi. Keyin dodingni Xudoga aytasan. Adolat, haqiqat degan narsalarni izlab ovora bo'lma. Bunaqa gaplar qorga yozib, oftobda quritilgan. Yaxshisi o'zingni o'yla. Onangni ehtiyot qil. Sen u yoqdasan, men qamoqdaman. Onang sho'rlik ikkalamizning dardimizni adoy tamom bo'ldik-ku. Lager nachalnigi durust odam ko'rinadi. Oktyabr oyida posilkaga ruxsat bergan. Iloji bo'lsa, jun paypoq, qulqob yuboringlar. Agangga ham yozganman bu gapni. Bu yurtlar sovuq. Nachalnik dekabrda svidaniya beramiz deb va'da qilgan. Gapida tursa yana xabar qilaman. Onang kelib ovora bo'lib yurmasin. Ilhom ikkaloving kelsang bas. Mendan Shahnozaxonga salom ayt. Xudo nasibamni qo'shib, omon-eson borsam, kelinimni peshonasidan o'pib, yana bir karra oq fotiha beraman. Duoyi salom bilan dadang. 23 sentyabr. Oktyabrning o'rtalari. Bugun yovuz ruhni ko'rdim. Gastronomda go'shtga navbat kutib turgandim. Qarasam, oldiroqda u ham turibdi.
ko'zlari olovdek yonib, menga uzoq tikildi. Salom berishimni kutdi. Ko'ziga tik qarab turaverdim. Yoshlar aynib ketdi, dedi yonidagi kampirga hasrat qilib. Kattalarni izzat qilmaydi. Hasrat qilyapti-yu, ovozi o'kitam, qahrli. Qariganda ahvol shu bo'lsa, yoshligida qanaqa bo'lgan ekan? Xayolimga kelgan gapdan ichimda kulib qo'ydim. Qari bo'ri. Bundan chiqdi, yovuz ruh shu atrofda turadi. Oktyabrning 20 kuni. Qo'lga tushishimga sal qoldi. Kundaligimni o'z joyiga, balkondagi eski qaqur-ququrlar solingan shkafning eng pastki to'rtmasiga yashirayotganimda Shahnoza chiqib qoldi. Nima qidiryapsiz degan edi, sigaret chekishga chiqqanimni aytdim. Ma'niliroq bahona topolmasam nima qilay? Shahnoza ko'zimga uzoq tikilib turdi-da, indamay uyga kirib ketdi. Shunaqangi sinchkovki, xohlasang nima tush ko'rganingacha aytib beradi. Oktyabrning 22 kuni. Ro'paradagi domda turadigan qo'shnimiz o'g'lini uylantirdi. Ular bilan kirish chiqishimiz yo'q. Umuman domda turish g'alati. Qishloqda, boringki shahardagi mahallalarda ham qo'ni qo'shni bir-birining issiq-sovug'idan xabar olib turishadi. Yon qo'shnilar birov-biroviga bir kosa ovqat uzatadi. Erkaklar kechqurunlari choyxonaga chiqib gurunglashishadi. Birovnikida yaxshi to'y, yomon o'lim bo'lsa, hamma yopirilib keladi. Domdagilar nima desam ekan, toshbaqaga o'xshaydi. Ahyon-ahyonda zinadami, eshigingiz ro'parasidami, qo'shningizga duch kelasiz. Boshini kosasi ichidan chiqarib, xomrayib qarab qo'yadi. Na salom bor, na alik. Bir pas qarab turadi-da, o'rmalab iniga kirib ketadi. Shunaqa deyman-ku, o'zim emasmi qishloqda turishga toqati qolmagan. O'zim emasmi hech kimni tanimaydigan, hech kimning hech kim bilan ishi bo'lmaydigan joyda yashashni orzu qilgan. To'yga chiqmoqchi emasdi-yu, Qurbonoy xola qo'yib berdi. Voy, xudo urdi ketdi, Rustamjon bolam, ko'zdek qo'shining to'yga chiqmaydimi odam degan. Shahnoz kelinimga ham ayt, xolam tayinladilar degan. Silkinib-silkinib xizmat qilsin. To'y degani ko'pchilik bilan bo'ladi-da. Xolang qoqindiq, xudo xohlasa, ertaga senlar ham beshik to'yi qilasan, o'g'il to'yi ko'rasan. Xo'p dedim. Shahnoz ertalabdan chiqib silkinib-silkinib xizmat qildi. Men ham nahor yosh talagan tashidim. Kechqurun ikki dom o'rtasiga yozilgan nigoh dasturxonini bezatishga ko'maklashdim. Qiziq. To'y degan narsaning xudo nazar solgan g'alati fayzi bo'ladi shekilli. O'zimning ruhimda ham ajib yengillik sezdim. To'y kechasi ochiq deb e'lon qilinganida ro'paramizga ingichka moylovli, sumalakdek ozg'in yigit bilan atlas ko'ylak kiygan, qorni qappayib, yuzini sezilar sezilmas dog' bosgan ayol kelib o'tirdi. Kelin kuyov shoniga aytilgan birinchi tabrikdan keyin ro'paramizda o'tirgan ayol jilmaygan ko'yi menga gap qotdi. Tanimadingiz Rustam aka? Yonidagi yigitga o'girilib tanishtirdi. Bu kishi Baxtiyor ekan. Bir zum tikilib turdimda esladim. Iye, Habiba, siz deyishni ham, sen deyishni ham bilmay kalovlanib qoldim. Axir bu Habiba-ku. 10-sinfda o'qiyotganimda 8-da edi. Menga zamondosh shoirlarning she'rlari qo'shilgan ishqiy maktublar yozaverib boshimni qotirib yuborgan qizaloq. Boyadan beri tanimay o'tirganimga o'zim hayron bo'ldim. Juda ham o'zgarib ketibdi. Yaxshi yuribsizmi Habibaxon dedim boshqa gap topolmay. Nishtiyakman, Habiba shoh jilmayib Baxtiyor akasiga yuzlandi. Rustam aka bilan maktabdoshmiz. Kelinoyimizni tanishtirmaysizmi munda Rustam aka? Shahnozani tanishtirarkanman xayolimga noxush o'ylar keldi. Nazarimda Habiba ko'rib qo'y, sen pisand qilmaganding, tengimni topdim. Yaqinda farzandli bo'lamiz deyotgandik. Shahnozaga istihzo aralash tikilib-tikilib qarayotgandek edi. Xudoga shukr. It egasini tanimaydigan Toshkentdek shahri azimda ham yana bir hamqishlog'im topildi. Kim bilsin, qishloqdagi visir-visirlar Habibaning ham qulog'iga yetgandir. Hammasi jonga tegdi. Ichkim kelyapti. Bazim ayni qizinganda 4-chi qavat derazasi ochilib, maykacham bo'lib olgan barzangi o'cher darang durungingni deb hokimona buyruq berganda vujudimga titroq kirdi. Qarasam, to'yxonadagi 300 ga yaqin odam damichiga tushib, mung'ayib turibdi. Kuyov bilan kelin sarosimada. Mashoqlar sozini g'ilofiga soladigan. Bu qandoq gap? To'y qilish gunohmi? Kimdan qo'rqasan? Nimaga qo'rqasan, qo'y mijoz, ovsar? Umrim bino bo'lib qo'limni ko'targan bola emasdim. Ataylab lazgiga o'ynadim. Devor tagidagi stolda qiy chuv ko'tarilganini,
5-6 xotin xalaj orasida Shahnoza ham sapchib o'rnidan turib ketganini, jiqqa xo'l bo'lib badaniga yopishib qolgan ko'ylagining yoqasini g'ijimlayotganini ko'rib tepaga qaradim. Barzangi derazani lang ochgancha qo'lida yashil plastmassa paqir ushlab turibdi. 4-chi qavatga qanday chiqqanim esimda yo'q. Xudo haqqi, men unga qo'l ko'tarmoqchi emasdim. Qo'lidagi vino shishasini boshim ustida ko'targanidan keyin u yog'i nima bo'lgani yodimda yo'q. Shahnozaning o'ldirib qo'yasiz degan chinqirig'idan o'zimga keldim. Kim nima dedi, nima qildi, bunisini ham eslolmayman. Faqat go'rdan chiqqandek guldiragan sado qulog'imga aniq ravshan kirdi. "G'ort millatchi ekansan bola, umring turmada chirib ketadi." Bu yovuz ruhning ovozi edi. Oktyabrning 23-chi kuni. Farhod bozoridan mayda-chuyda xarid qilib kelayotsam, domning pastida Qurbonoy xola o'ris kampir Klava xola bilan gaplashib turibdi. Salom berdim, ruschalab. "Sen o'g'lim xafa bo'lma," dedi Klava xola sof toshkentcha shivada. Ichib olganidan keyin ko'ngliga kelgan qilg'iliqni qilgandi, ana cho'chqa. Esi bo'lsa mundoq pastga tushmaydimi, o'tirmaydimi odamga o'xshab. Kechagi voqea yodimga tushdi. "Qo'yavering xola," dedim kulib. "Shunchaki gapdi, esimdan ham chiqib ketdi. Kelinni olib kirmanikiga." Klava xola sidqidildan tayinladi. "Mundoq kirish chiqish qilaylik bolam, ko'zday qo'shnimiz." "Rahmat xola," dedim mehrim iyib. O'zingiz chiqing biznikiga." "Nasib etsa chiqaman bolam." Klava xola Qurbonoy xolaga yuzlanib, tag'in o'z dardlaridan hasratlasha ketishdi. O'sha kuni kechqurun uyimizga yovuz ruh kirdi. Yurakni siqadigan oqshom edi. Peshindan keyin osmonni mag'zabadek kir bulutlar qopladi. Quyosh botganmi yo'qmi bilib bo'lmaydi. Dildan qorong'ulik cho'kdi. Tashqarida kuz shamoli ingraydi. Deraza ro'parasidagi baqateraklar shoxi ayqash-chuyqash bo'lib, bandidan uzilgan xazonlar ko'rshapalakdek jonsarak parvoz qiladi. Shahnoza tushdan keyin ayamlardan xabar olib kelay deb uydan ketgancha hamon daraki yo'q. Ko'nglim alag'da edi. Eshik chiringladi. Yo'q, bu Shahnoza emas. Shahnozada kalit bor, ochib kiraveradi. Hayron bo'lib eshikni ochsam, ostonada yovuz ruh turibdi. Boshida qora shlyapa, egnida uzun qora plash, ko'zlari yonib turibdi. "Ikki og'iz gap bor," dedi-da ruxsat so'rab o'tirmay ichkari kirdi. Beixtiyor ortga chekinib yo'l bo'shatdim. Yovuz ruh yo'lakka kirib atrofni sinchkov kuzata boshladi. Xuddi bu xonadonda allaqanday shubhali shaxslar yashirinib yotgandek o'zimga nash'a qildi. "Nega kirgansiz uyga?" "Xizmat," dedim g'ashim kelganini yashirmay. "Gap bor. O'sha lapasni yechayotgan edi, bilagidan tutdim. Yechinishingiz shart emas." "Chiroqni yoq," dedi u guldirab. Asabiylashdim. "Qorong'udan qo'rqasizmi?" "Men hech nimadan qo'rqmayman. Yoq chiroqingni." Uning zahil yuzi nimqorong'ida yana ham oqarib ketgandek bo'ldi. "Nega buyruq qiladi bu menga? Nega sensiraydi? Men uning o'g'li bo'lmasam, nevarasi bo'lmasam?" Xayolimga g'alati savol keldi. "Qiziq, shuning ham bolalari bormikin?" "Menga qarang," dedim tahdidiga tahdid bilan. "Gapingiz bo'lsa aytingda chiqib keting. Bu arvoqni Shahnoza ko'rishini xohlamasdim." "Xeh, yovuz ruh kalta kesakdek tomoq qoqdi. Kechagi qilig'ing bilan bir emas, 4 ta statsiyani sotib olganingni bilasanmi?" U ipdek barmoqlarini bukib sanay ketdi. "Birovning uyiga bosirib kirding 1, urib mayib qilding 2, millatchilik qilding 3. Ispalkomdagi majlisda ham millatchilikka oid gaplar aytgan eding." Bir qo'lim bilan eshikni ochib, ikkinchisi bilan yelkasidan tutdim. "Chiqing." Yovuz ruhning boshi soat kaptiridek likillab ketdi. "Jo'nang," dedim tahdid bilan. "Tag'in 1 daqiqa. Atigi 1 daqiqa o'tsa o'zimni itroq ketolmay qolishimni sezib turardim. "Ko'ramiz." O'zini maydonchasiga chiqdi-da qorong'uda ko'zlari yonib gumburladi. "Otangni yoniga badarg'a qilmasam, unsur." Oktyabrning 25-chi kuni. Kunduz kunlari metroda odam siyrak bo'ladi. Darsdan qaytayotgandik. Shahnoza o'rtaroqdagi o'rindiqda o'tirar. Men yonida tik turgan edim. Metromi, avtobusmi, bo'sh joy bo'lsa ham o'tirmaslikka odatlanganman. Baribir keyingi bekatda ayol kishimi, qari-qartangmi chiqadi-da joy berishga majbur bo'lasan. Yoshlik bekatida 5-10 odam chiqdi. Ichib olgan shekilli, bargashdek basharasi qizarib ketgan yigit iljayib kelib Shahnozaning yoniga o'tirdi. Surbetlarcha qarab-qarab qo'ydi-da gapga soldi. "Soatingiz necha bo'ldi, yaxshi qiz?" Shahnoza ensasi qotib yuzini o'g'irgan edi, yigit shappa bilagidan ushladi. "Ayta qoling jonidan." Yoqasidan olib bir sildagandim yaponcha kurtkasining zanjiri tirillab uzildi. "Qo'yvor," dedi tipirchilab. Keyin nima bo'lgani esimda yo'q. Shunisi yodimdaki, navbatdagi bekatda poyezd to'xtashi bilan itqitib yubordim. U vagonga yopirilib kirayotgan odamlarga turtingancha gandiraklab borib marmar skameyka ko'rildi. 10 bala qoshib ketdi.
Tashqari chiqsak yomg'ir shivarayotgan ekan. Sovuq va zeriktiruvchi kuz yomg'irining debochasi. O'zimni qo'lga olishga har qanday urinmay, hamon titrog'im bosilmas, g'azabdan tishlarim g'ijirlayotganini sezib turardim. Yomg'ir bo'sh olmagan ekansan-da, dedim o'zimni ham, Shahnozani ham yupatish uchun. Shahnoza yuzini o'girdi. Rangi o'chib ketgan, lablari pirpirab turardi. Uygacha gaplashmay keldik. Eshikdan kirishimiz bilan Shahnoza tuflisini yechib uloqtirdi. Qanaqa odamsiz, dedi to'satdan. Qanaqa odamsiz o'zi? Bugun bittasini urasiz, ertaga boshqasini bo'g'asiz. Kuniga bir marta yuragimni yormasangiz, ko'nglingiz joyiga tushmaydi. U yig'lab yubordi. Basharangizni qarang, banditning o'zisiz. Miyam zirqirab ketdi. Ha, dedim baqirib. Banditman, kallakesarman, chidasang shu. Shahnoza yuzimga yarq etib qaradi. Mushlashdan boshqa narsani ham bilasizmi, dedi ko'zlari g'azabdan yonib. Yuragimda bir nima uzilib ketgandek bo'ldi. Balki bilagingdan ushlagani xush yoqqandir, dedim o'kirib. Ha, Shahnoza alam bilan yer tepindi. Yoqdi, bildingizmi, yoqdi, dedi chinqirib. O'zining gapidan o'zi qo'rqib ketgandek birdan jimib qoldi. Kafti bilan og'zini to'sib yuzimga termulib turdi-da, xunrab yubordi. Rustam aka, dedi bo'ynimga osilib. Kechiring jon Rustam aka, so'nggi so'zlarni yig'idan bo'g'ilib pichirlab aytdi. Qiynalib ketdim, qiynalib ketdim. O'sha kecha toshoyna tokchasida tunchiroq miltirab turibdi. Goh uchadi, goh yonadi. Shahnoza allaqaysi sovg'alar magazinidan topib kelgan tunchiroq. Jimjiloqning uchidek keladigan, shamga o'xshagan mitt chiroqchi goh yonadi, goh uchadi. Muttasil qizil nur taratadi. Qizil nur. Bilaman, Shahnoza uyg'oq. Shunchaki o'zini uxlaganga solib yotibdi. Hali to'g'ri aytdi. Mushlashdan boshqa nima ham kelardi qo'limdan. Rost aytdi. Tag'inam insofli ekan. Boshqa qiz bo'lsa, Shahnoz, dedim bosiqlik bilan. Seni ham qiynab yubordim. Rahmat, shuncha chidading. U javob bermadi, ammo bir lahza nafas olishdan to'xtagandek bo'ldi. Qarorimni iloji boricha osoyishta tushuntirishim kerak. Sekin, janjal suronsiz. Bunday qilamiz, Shahnoz, dedim osoyishta va qat'iy ohangda. Men ketaman, ertaga. Shahnoza qaddini rostladi. Yalang'och tizzalarini quchoqlagancha yuzimga ham taajjub, ham xavotir bilan tikildi. Qo'limda yaxshimi yomonmi hunarim bor. Shopir hamma yerda kerak, dedim ko'ziga qaramay. Qo'rqma, uzoqqa ketaman, seni bezovta qilmayman. Shahnoza yuzimga yana bir pas termulib turdi-da, to'satdan ustimga o'zini otdi. Rustam aka, dedi ingrab, o'pkasini tutolmay, entikib-entikib yig'lab yubordi. O'lib qolaman, Rustam aka. Sizsiz o'lib qolaman. Yuz ko'zimdan o'pa boshladi. Yelkamga, bo'ynimga qaynoq ko'z yoshlari tomar. Nuqul bitta gapni takrorlar edi. O'lib qolaman. O'lib qolaman. Butun vujudi qaltirab nola qildi. Kerakmas. Kerakmas menga o'sha narsa, Rustam aka. Menga o'zingiz keraksiz. Eshityapsizmi? O'zingiz. Shu kecha Shahnoza menga yordam berishga urindi. Sho'rlik Shahnoz. Kerakli dalil kerakli paytda aytiladi. Komissar karaxt bo'lib uyg'ondi. Uyg'ondi emas, uxladimi yo'qmi o'zi bilmasdi. Tuni bilan aloq-chaloq tushlar ko'rib chiqdi. Fenobarbital ichganidan keyin qulog'i shang'illab ko'z o'ngida qumdek mayda, yaltiroq zarrachalar ko'rina boshladi. Boshi g'uvillab, endi ko'zi ilingan edi, qarasa yonida Nazira yotibdi. Sekin qo'lidan ushladi. Qo'yvor, dedi Nazira sansirab. Qo'yvor benomus. Ye, Nazira emas, Fatima-ku. Qo'yvor, dedi Fatima g'azabdan aftiqishayib. Komissar yuragi gursillab uyg'ondi. Anchagacha qorong'i shiftga qarab yotdi. Bora-bora tag'in boshi g'uvillay boshladi. Shunda devor orasidan qandaydir sharpa sirg'alib chiqdi. Bir qarasa Husanxo'jaga o'xshaydi, bir qarasa To'lagangi. Nuqul irshayib unsiz kuladi. Bo'lmadi. Komissar o'rnidan turib validolishimdi. Bir bas ikkilanib turdi-da, vannaxonaga kirib iliq dush oldi. Adiyolga o'ranib yotgan joyida spidola quloqini buradi. Allanechuk huzurbaxsh kuy vujudini yoqimli siypalab o'tdi. Anchagacha eshitib yotdi. Oxiri kuy tugab, diktor bir nimalarni gapira boshladi. Komissar Islomobod degan so'zni tushundi xolos. Bundan chiqdi, Pokiston ekan. Mels yodiga tushib, darrov radio quloqini boshqa to'lqinga oldi. Amerika ovozi sobiq Sovetda bo'layotgan demokratik jarayonlarni gapirar edi. Komissar jahl bilan radioni o'chirdi. Yana uzoq yotdi. Nihoyat derazada tong bo'zara boshladi. U shoshilmasdan kiyindi, plashini, shlyapasini, sut bitonini olib pastga tushdi. Qish hali tugamagan, ammo ko'klam nafasi sezilib turardi. Qorlar erib bitgan, baqa teraklar shoxida
burchishga moyil kurtaklar ko'z ochsammi yo'qmi deb ikkilanib turgandek shabadada oq hissa silkinardi. Orqa tomondan kimdir xansirab nafas olgani eshitildi. Egniga olimpiyka, boshiga chang'ichilar telpagini kiygan ikki kishi yugurib o'tib ketdi. Ota bola Alloh berganlar. Yugura, yugur, deb o'yladi komissar ensasi qotib. Umringni uzaytirmoqchimisan? Xeh. Ko'chani kesib o'tayotganingda paq etib mashina urib ketsa tamom. Qarabsanki, eshiging oldida qo'shaloq tobut turibdi. Ikki qavatli uchastkang xotiningga qoladi. Darvoqa, ikki qavatli koshonani qanday qurdi kim bu? Xo'p, professorsan. Xo'p, ana oyliging 800 dir. 800 so'm maosh bilan 150 minglik qasr solib bo'ladimi? Poraxo'r. Hammasi poraxo'r. Tag'in bular yoshlarga adolatdan va'z o'qiydi. Mauzerni yo'ldan urganlar ham shunaqa domlalar. Yoshsan, professor, yoshsan. Aqalli 15 yosh kattaroq bo'lganingdami? 50-chi yillarda bir marta so'roq bersang, sichqonning inini 1000 tangaga sotib olgan bo'larding. 10 yil oldin ro'y bergan hangoma komissarning yodiga tushdi. G'irt komediya. Yo'q, 10 yil emas, avvalroq bo'lgan ekan. Unda Nazira tirik edi. Markazdagi uyda qo'shni turadigan Samin xodimi iltimos qildi. Ertalab osh bor soat Xanivich. Dorulfununda ishlaydigan domlam nevara to'y qilyapti. Komissar xushlamayroq turgani ko'rinib tur. Xushlamayroq turganini ko'rib tushuntirdi. Bilaman, siz oshga borishni yoqtirmaysiz. Shunaqa-ku, odamlarga qo'shilsangiz yomon bo'lmaydi. Taxminan shunday fasl edi. Fevralning oxirlari. Qorlar erib, qish chekina boshlagan, ammo hali ko'klam kelmagan. Qo'shni xizmat mashinasini chaqirib qo'ygan ekan, tong otmasdan yo'lga tushdilar. Domla Saidini ham olib ketsak, dedi qo'shni. Shundoq yo'l ustida. Qo'shnining aytishiga qaraganda Domla Saidiy degani shoir ekan. To'y qilayotgan olim bilan eski qadrdon emas. Komissar menga baribir degandek qo'l siltadi. Nima farqi bor, shoirmi, yozuvchimi? U shoir poyirlarni tanimas. Badiiy kitob o'qishga toqati yo'q edi. Mashina tor ko'chaga kirdi. Allaqanday darvoza oldida to'xtadilar. Savmin xodimi qo'ng'iroqni bosdi. Ichkaridan har deganda ovoz kelavermagach, darvozani taqillata boshladi. Komissar toqati toq bo'lib mashinadan tushdi. Uyg'otishning oddiy usulini ham bilmaydi bu galvars. Derazani mushlash kerak, mana bunday. Xabar ekanlar. Darrov chiroq yondi. Darvoza ortida shultillagan qadam tovushi eshitildi. Kim dedi erkak kishi xavotirlanib. Komissar ko'nglida g'urur hissini tuydi. Senga hisob berib o'tirish qoluvdi endi. Oching dedi dag'dag'a aralash. Kalit chiqirladi. Darvoza ostonasida yelkasiga to'n tashlagan, oppoq sochli boshga yap-yangi do'ppi kiygan ixcham gavdali odam paydo bo'ldi. To'satdan bir qalqidi-yu, chalqanchasiga yerga quladi. Do'ppisi bir tomonga, kalishi ikkinchi tomonga uchib, oyog'i tarvaqaylab qoldi. Domla, Samiy xodimining kapalagi uchib, shoirning boshiga keldi. Sizga nima bo'ldi, Domla? Ko'zingizni oching. Bunaqa paytda gardanini ishqalash kerak. Shunday qilishdi. Shoir ko'zini ochdi. Nima gap? Dedi inqillab. Tinchlikmi? Tinchlik, Domlajon, sizni oshga aytib keldik. Samiy xodimi mehribonlik bilan shoirni qo'ltig'idan ko'tardi. Shoirning shimi xol, tizzalari loy edi. Hovli bir zumda yugur-yugur bo'lib ketdi. Erkak yu ayol, bola baqira aralash-quralash yopirilib keldi. O'g'il kelinlari, nebara chevaralari shoirni avaylab uyga yetaklashdi. Dadajon, nima bo'ldi? Bobojon, nima qildi? Jo'jaga o'xshamay ul hammang. Nima bo'lardi? Otang qo'rqqanidan siyib yubordi. Tamom va salom. Savmiy xodimi ham ichkari kirib ketgancha zim-ziyo bo'ldi. Ancha kutishdi. Komissar mashinada o'tiraverib zerikib ketdi. Nima zarar edi shu lanati oshga borib? Nahorlab mechkay qoringa osh yeyishdan boshqasini bilmaydi bular. Nihoyat, Savmiy xodimi Domla Saidiyni suyagudek bilib olib chiqdi. Oldinga o'tira qoling, Domlajon, dedi mehribonlik bilan. Komissar orqa o'rindiqqa o'tayotganda qo'shnisi o'ziga nafrat bilan qarab qo'yganini sezdi. To'yxonaga yetguncha bir og'iz gaplashmadilar. Shoir ortiga burilib qaramas, o'qtin-o'qtin xursinib qo'yar edi. Osh tugamagan ekan. Dasturxonda turp bo'laklari, guruch qoldiqlari sochilib yotgan issiq uyga olib kirishdi. Buni qarangki, Samin xodimi bilan shopirga birlagan, shoir bilan komissarga birlagan osh keldi. Shoir oshga qo'l ham urmadi. Yemasang zaharinga. Komissar tabi tortgancha yedi. Oshdan olmading-ku, Domla, dedi choy xo'plab. Bir nuqtaga tikilib o'tirgan shoir setkani bo'ziga keldi. Ko'zi chaqchaydi. Bas ovozda dona-dona qilib ta'kidladi. Sen bilan osh yeymanmi? Sen maraz bilan? Xonada o'tirgan 10 chog'li odam yarq etib shu tomonga qaradi.
Qaytishda mashinaga yana o'sha tartibda joylashtirildi. Oldinda shoir, orqada Samiy xodimi bilan komissar. Hech kimdan sado chiqmadi. Samiy xodimi shoirni darvozagacha suyab olib bordi. Komissar uning oxirgi gapini eshitdi. Meni kechiring, domla, bilmabman. Bilsam, komissarning xayolidan istehzoli o'y kechdi. Xeh, bilganda nima qilarding? Samiy xodimi qaytib kelib oldingi o'rindiqqa o'tirdi. Ishxonaga dedi qat'iy ohangda. Komissar miyig'ida kulib qo'ydi. Demak, meni duch kelgan metro bekatiga tashlab ketasan. Gapirsam men. Nega indamaysan, dedi xayolan xitob qilib. Xeh, albatta indamaysan-da. Yaxshilab titkilab ko'rilsa, o'zingning biografiyangdan ham xohlagancha illat topiladi. Suv do'konida o'chirit ko'p ekan. Uzoq turib qoldi. Qaytayotganda kun yorishib ketgan edi. Egniga paxtali kiygan qurbona yo'lka supuryapti. Do'konga non tushyapti. Ota-bola Allaberganovlar tag'in yugurgilab yonidan o'tib ketishdi. Qani chopaver-chi, qayoqqacha borarkansan? Erta-indin o'g'lingga peridacha tashiysan, tosh turmaga. O'g'ling Anavi Shomatovning o'ligi ustida aytgan gap esingdan chiqdimi? Tergov praktikasining o'z qonunlari bor. Eng zalvorli dalil eng oxirida aytiladi. O'nglanmas zarba berish uchun Anavi sutak tergovchiga aytib qo'yish kerak. Shomatovni mana shuning o'g'li o'ldirgan. Hamkasblar suhbatidan. Xo'sh, kollega, kelin nima dedi? Shomatov kasal edi. Sinekardiya bo'lib shifoxonada 1.5 oy yotdi. Chiqqaniga 3 kun bo'ldi. Shuning o'zi eng katta argument. So'roq beruvchi o'zini kasalga soldimi? Demak, aybi bo'ynida. Sizga qolsa hamma jinoyatchi, senga qolsa hamma oppoq. Yaxshisi bu sohani tashlaginda bog'chaga borib qo'g'irchoq o'yna. Tashlasam tashlayveraman. Qochmoqchiman degin, ovora bo'lasan. Davlat seni shuncha yil bekorga o'qitdimi? O'rtoq komissar, rostini aytsam jonga tegdingiz. Sizga qolsa tergovchini gestapochiga aylantirmoqchi bo'lasiz. U zamonlar o'tib ketgan. Xeh, senga oxirgi faktni aytayapman. O'lib yotgan Shomatovning boshda to'planganlar orasida bittasi bor edi. Shunaqa bo'lishini bilardim deb aytdi. O'z og'zi bilan. Aspirant Allaberganovni aytmoqchimisiz? Ro'yxatimizda turibdi. Operativ ishlashni ular ekansanlar-ku, xeh, bu yog'ini eshit. Bayram kuni, ya'ni kim Shomatov o'ldirilishidan bir kun oldin kechki payt gastronomdan chiqib kelyotsam, ko'chada shovqin-suron bo'lib qoldi. Qarasam, yo'l chetida qora Volga turibdi. Anava oyimcha bo'lsa, ikkitasining itdek irilashini tomosha qilib turibdi. Shomatov Volga shopiri bilan yoqa bo'g'ishyapti. Kim ekan o'sha shopir? Shopir emas, Volganing egasi, Allabergenov Sanjar, professor Allabergenovning o'g'li. O'lik tepasiga birinchi bo'lib yugurgilab kelganlar ham shular edi. Shomatovning qotili o'sha yigit bo'ladi. Aybi isbotlanmaguncha hech kimni qotil deya olmayman, komissar. Bilganingni qil. Ustingdan generalga raport yozaman. Sendaqa landovurlarni haydash kerak organdan. Iltimos, chiqing bu yerdan. Tergov hujjatidan. Allabergenov Sanjar, 26 yoshda, universitet aspiranti, millati o'zbek, ota-onasi bilan Baxt ko'chasidagi xususiy uyda istiqomat qiladi. Uylanmagan, avval sudlanmagan, komsomol a'zosi. Shomatovni tanirmidingiz? Qaysi Shomatov? Shomatov Rustam, siz aspirant bo'lgan universitetda o'qigan, birinchi kursni bitirib, harbiy xizmatga ketgan, Afg'onistonda bo'lgan. Ey, bo'ldi, anavi yigitmi? Qaysi ma'noda anavi yigit? Bayramning ertasi kuni halok bo'lgan. Xuddi o'sha, tanirmidingiz? Umuman tanirdim. O'qish boshlamasdan oldin uyolishim kerak, spravka bering deb bordi. Yozib berdim. Nega spravkani sizdan so'raydi? Men jamoatchilik vazifasi sifatida fakultet miskomligini yuklab olganman. Tushunarli. Shomatov bilan oralaringda gap qochmaganmidi? Mening Shomatovga nima xusumatim bo'lishi mumkin? Shomatov va Shahnozani taniysizmi? Nima desam ekan? Borini aytavering. Umuman taniyman. Qo'shni bo'lgandan keyin o'sha Shomatovlar oilasi Chilonzorga ko'chib kirganiga 2 oy ham bo'lmagan edi. Birovning xotini bilan tanishib olish uchun anchayin qisqa muddat emasmi bu? Nega endi? Shahnoza o'zimizda o'qiydi, taniyman-da. Qancha odam o'qiydi o'sha daryoqda? Fakultetdami? Aniq bilmayman-ku, 300 dan ortiq. 300 dan ortiq talaba orasida nega aynan Shomat va Shahnozani taniysiz? Qulog'im sizda. Gap shundaki, Shahnoza Dilyaning dugonasi, ikkalasi kursdosh. Kim u Dilya? Dilfuza, iltimos qilaman o'rtoq tergovchi. Bu ishga Dilyani aralashtirmang. Yaqinda to'yimiz bo'lishi kerak. Va'da berasizmi? O'ylab ko'ramiz. Shomat va siz aytayotgan Dilya bilan dugona ekanini kim isbotlaydi? Marhamat, Shahnozaning o'zidan so'rang. Dilfuza Shahnozaning to'yida qatnashgan, ikkalasi sirdosh dugona. Yaxshi grajdanin Allabergenov. Faqat ba'zi detallarga aniqlik kiritishga to'g'ri keladi. Shomatov halok bo'lgan kuni ertalab siz o'sha atrofda yugurib yurganingizni ko'rgan odamlar bor. To'g'ri, har kuni o'sha yerda yuguraman. O'sha kuni aynan Shomatovning podyezdi ro'parasida nima qilayotgan edingiz?
Menmi? Siz? Esimda yo'q. Eslab ko'ring. Baqaterak panasida turgan odam siz edingiz. Eha, bo'ldi. Noqulay bo'lsa ham aytaveraymi? Bemalol. Qistab qoldi. Tuman edi. Daraxt panasiga o'tib, nima uchun Shomatovning o'ligi tepasiga kelib, shunaqa bo'lishini bilardim dedingiz. Kim? Menmi? Siz? O'rtoq tergovchi, bordi-yu men Shomatovning joniga qasd qilgan bo'lsam, shunaqa gapni aytarmidim? Aytgansiz-ku. Qaysi ahmoq birovni o'ldiradi-da, tepasiga kelib, hammaga eshitirib, ajab bo'pti deydi. Qani mantiq? Qaysi ahmoq xuddi shunaqa mantiqqa sig'maydigan mantiqdan foydalanmaydi. Siz meni hayajonlaman grajdanin Olabergenov. Chaqiring Shahnozani, hozir chaqiring. Men nima yomonlik qilibman ularga? Har qalay shunaqa bo'lishini bilardim deganda nimani nazarda tutgandingiz? Rustamning o'zi janjalni pulga sotib oladigan yigit edi. Yo'q, yerdan bo'g'iz topardi. Shu fe'li uchun universitetdan haydalishga oz qolgan. Birinchi kursda uy masalasida anal spravkani olguncha ham jonimdan to'ydirdi. Qo'yib bersam, so'yib tashlaydigan vajohati bor edi. 7 noyabr bayram kuni kechqurun soat 6:00 atrofida qayerda edingiz? Nima? Eslab ko'ring, Grajdanin Olabergenov. Shomatov bilan nega yoqalashdingiz? Bo'ldi, esladim. Men u bilan emas, u men bilan yoqalashdi. Shahnozaning qo'lida og'ir yuki bor ekan. Uyga eltib qo'yganim uchun gunohkor bo'ldimmi? Muhabbatning saroyi keng. Sanjar tashqariga chiqdi-yu, yuziga muzdek havo urilib, nafas qaytib ketgandek bo'ldi. Ko'klam nafasi sezilib qolgan bo'lsa ham, havoda qish bag'ri hamon saqlanib turar. Oftob ro'yida quyosh tafti badanni ilitgandek bo'lar. Ammo salqin joyda bir zum tursangiz, etingiz junjigar edi. Sanjar ko'ngli g'ash tortib uyiga piyoda ketdi. Atrofdagi odamlarga parvo qilmas, mashinalar shovqini quloqiga kirmas edi. Quruq tuhmatga qoladi shekilli. Ha, aytdi. O'sha kuni yerto'la zinasida cho'zilib yotgan Rustamni ko'rib, shunaqa bo'lishini bilardim dedi. O'lganini qayoqdan bilibdi? Birov bilan urushgan bo'lsa, ta'zirini berib qo'yishgandir deb o'ylagandi. Qiziq. Shahnoza nimasini yoqtirgan bu bolaning? O'lgudek qo'rs bo'lsa, tekkanga tegib, tegmaganga kesak yotsa. Shundoq chiroyli, shundoq aqlli qiz. Muhabbatning saroyi keng deb shuni aytsa kerakdi. O'sha kuni Zila bilan konsertga tushmoqchi edilar. Sanjar Farhod bozordan gul xarid qildi. Mashinasini jildirib, bozor darvozasidan chiqayotsa Shahnoza turibdi. Qo'lida kattakon xo'jalik sumkasi. Sanjar mashinani to'xtatdi. Shahnoza ikkilanibroq orqa o'rindiqqa o'tirdi. Sumkasi qo'polligidan xijolat chekib, oyoq ostiga qo'yayotgan edi Sanjar. Mashinadan tushib yukxonani ochdi. Sumka og'ir edi. Turp, kartoshka, olma, sabzi, balo battarlar. Sanjarning g'ashi keldi. Guldek xotiniga sumka ko'tartirib qo'yganidan ko'ra, bozor o'charni o'zi qilsa o'ladimi anavi xokis. Xirsdek kuchi bor. Motorga kalit solayotib, ro'paradagi oynachada Shahnozaga razm soldi. Qizning rangi siniqqan, xomush ko'rinardi. Bozorni xo'jayin qilmaydimi? Dedi Sanjar yarim hazil ohangida. Qiladilar, Shahnoza siniq jilmaydi. Qishloqdan oyim kelgandilar. Rustam akam kuzatgan avtostansiyaga ketgandi. Ketdilar. Zila yaxshi yuribdimi? Sanjar samimiy kuldi. O'rtog'ingizni 1000 yil ko'rmagandek gapirasiz. Shunaqa-ku. Shahnoza tag'in mayus kulimsiradi. Zilaning kayfiyati ko'p jihatdan sizga ham bog'liqdi. Tashvishlanmang, dedi Sanjar. O'rtog'ingizning kayfiyati zo'r. Bugun konsertga tushamiz. Mashinani simyog'ochlarga bayroqchilar ilingan, uylar peshtoqiga yashasin ulug' oktyabr degan qizil alvonlar osib qo'yilgan ko'chadan haydab ketdi. Salom ayting, dedi Shahnoza. Bayram bilan tabriklab qo'ying. Sanjar Volgani g'izillatib borarkan esiga tushgan gapni aytdi. Zili aytdi, shu tomonlarga ko'chib kelibsizlarmi? Shunaqa. Shahnoza qayoq yurish kerakligini tushuntirdi. Deyarli qo'shni turisharkan. Katta ko'chaning bu beti mahalla, u beti Shahnozalarning domi. Qo'shni ekanmiz-ku. Sanjar astoydil ajablandi. Nega hech ko'rmayman sizni? Men sizni ko'rib turaman, dedi Shahnoza mashinadan tushayotib. Qayerda? Shu yerda. Shahnozaning ko'zlari boyadan beri ilk bor sho'x porladi. Har kuni ertalab yugurib yurasiz. Sherigingiz bilan. Sherigim emas, dadam, dedi kulib Sanjar. Rustamga ayting, xohlasa u ham yugursin. Yukxonani ochib sumkani tushirdi. Orqa oyna tagida yotgan guldastadan 3 chinni gul olib Shahnozaga uzatdi. Bayramingiz muborak bo'lsin. Baxtli bo'ling. Xuddi shuning ustiga anava ahmoq kelib qolsa bo'ladimi? Boylab turgan ekanmi nima balo? Mashinaning orqa oynasini chil-chil qildi. Sanjar olishib o'tirish befoydaligini bilib, mashinaga o'tirarkan Shahnozaning rangi quv o'chib ketganini, ko'zida jiqqa yosh bilan erining bilagiga osilganini ko'rdi. Aslida Sanjarning Dilya bilan tanishishiga Rustam sabab bo'lgan. Sabab emas-ku, bahonamikin.
U paytda paxta kompaniyasi siyosiy masala hisoblanar edi. O'shanda Sanjar 5-chi kursda o'qir, ayni paytda Kulyot komsomol tashkilotining kotibi edi. Shtabda har kecha majlis, har kecha hisobot. Shunday kunlardan birida chepa ro'y berdi. 1-chi kurs talabalaridan bittasi bezorilik qilibdi. Baraka non olib borgan traktorchiga hoziroq savxoz markaziga bo'lib doktor top kelasan deb dag'dag'a qilibdi. Traktorchi ko'mmagan ekan, yoqasidan sutrab yerga tushiribdi-da, traktorni o'zi haydab ketibdi. Kech kirib, poliklinika yopilgan ekan. Yarim kechasi doktorning uyiga bostirib boribdi. Xotin kishini traktorga o'tkazib barakka boribdi. Bir qiz shamollab qolgan ekan. Eng yomoni, ertasiga butun kurs daraga chiqishdan bosh tortibdi. Keldakning yog'oni Sanjarning boshida sindi. Komsomol vajakligini eplolmayapsiz deyishdi. Studentlarni erkalatib yuborgansiz deyishdi. Kechasi olmadek lampochka xira yoritib turgan, sichqon hidi bilan to'lgan barakda umumiy komsomol yig'ilishi bo'ldi. 1-chi kurslar eng chekadi. Komissorga tutashib ketgan uchastka dedi. Odat shu, 1-chi kurslarni Kamchatkaga yuborishadi. Sabotaj tashkilotchisi Rustam degan yigit ekan. Basketbolchilarga o'xshagan baland bo'yli, gavdali Sanjar yosh rahbarlarga xos vazimiylik bilan paxta xalqimizning boyligi ekanini tushuntirdi. Pavel Karchaginlar bundan ham qiyin sharoitda temir yo'l qurganini eslatdi. Keksa dekan yarim kechada xotin kishini sovuqda diydiratib traktorda olib kelish yaxshi ish bo'lmaganini, savxoz rahbariyati rektoratdan o'sha bolani o'qishdan haydashni talab qilayotganini aytdi. Vrach bo'lgandan keyin burchini bajarsan, dedi Rustam pinagini buzmay. Sanjarning jahli chiqdi. O'zingcha, dedi baqirib. O'zing nega burchingni ado etmaysan? Nega paxta termaysan? Bolalarni yo'ldan urib nega sabotaj qilasan? Sanjar Rustamning uzr so'rashini kutgan edi. G'alati ish qildi, yaramas. Kattagiga qo'l suqib, loyga belangan ikkita etak oldi. Bittasini o'zining belga bog'ladi, ikkinchisini Sanjarga uzatdi. Dag'an, dedi labi istehzoli qishayib. Yuring, daraga chiqamiz. Ikkalamiz bir bo'lib, ertalabgacha yarim edek padbor tersak, betimga tufting. Qani o'sha paxta? Qor bosib yotibdi-ku. Hamma yoq qiychuv bo'lib ketdi. 40-tasi baravar gapirsa yomon bo'larkan. Soch qirqilgan, sovuqdan lablari yorilib ketgan, ammo nihoyatda ko'hlik ekanligi ko'rinib turgan qiz ayniqsa ko'p gapirdi. Domla, dedi dekanga qarab. Boyadan berim paxtan gapirasizlar. Nima gap o'zi, deb so'radinglarmi? Kasal bo'lgan kim dedinglarmi? U to'satdan yig'lab yubordi. Kecha Shahnozaning oldiga borib keldik. Ismasi 40dan tushmayapti. Sizning ham qizingiz bordir axir. Yosh to'la ko'zlari bilan Sanjarga chaqchaydi. Karchaganingiz yo'q, paxtani termagandir. Chaqirib keling, ko'rsin ahvolimizni. Qiz qorayib ketgan qo'lini silkita-silkita alam bilan gapirar. Sanjar xafa bo'lmas, aksincha qizaloqning gaplari yoqar edi unga. Bu Zeliya edi. Tergov hujjatidan. Shunday qilib, grajdanka Shomatova, siz 7 noyabrdan 8 noyabrga o'tar kechasi eringiz bilan bir uyda bo'lganingizni tasdiqlaysiz, shunaqami? Ha. Demak, siz 8 noyabr kuni ertalab eringiz Shomatov Rustam uxlab yotganida sutga chiqqansiz. Ha. Navbat kutgansiz. Sut yetmagan. Ha. Ayting-chi, ertalab chiqib ketayotganingizda tashqari eshikni qulflaganmidingiz? Avval ham aytuvdim-ku, eshik yopilsa o'zi qulflanib qoladi deb. Aytgansiz, o'sha kuni eshik qulflanib qolganmidi, yo'qmi? Bilmayman, esimda yo'q. Demak, siz sutga bordingiz, navbat kutdingiz, sut yetmadi, qaytib keldingiz. Soat necha edi? Esimda yo'q. Eslab ko'ring. Bilmayman, tong yorishgan edi. Kelsam, Rustam akamni olib ketishgan ekan. Mushuk sichqon oynani bas qiling, Shomatova. Mana, ekspertiza xulosasi. O'zingiz o'qiysizmi yo o'qib beraymi? O'lim hodisasi tungi soat 12 bilan 2 o'rtasida ro'y bergan. Sud meditsina tekshiruvida shu narsa aniqlandiki, yurak faoliyati yig'lashning hojati yo'q. Agar siz o'sha kecha eringizning yonida bo'lganingizda, uyda chinni idishlar, deraza oynasi singanini eshitmasligingiz mumkin emas edi. Stolga yozilgan dasturxonga oqqan qonni ko'rardingiz. Ertalab sutga chiqqaningiz yolg'on. O'sha kuni sut do'koniga bormagansiz. Umuman sut olib kelinmagan. Binobarin, o'sha kecha uyda bo'lmagansiz. Rustam akam har kuni tushimga kiradilar. Nima qilay? Nima qilay? Jonimdan to'yib ketdim. Yig'lashdan foyda yo'q. O'sha kecha qayerda tunadingiz? Uyimda, ayamning yonida. Ertalab adam bilan ayam nasihat qilishdi. Oshsiz uy bor, urushsiz uy yo'q. Arzimagan narsani bahona qilib, arazlab kelishga o'rganma, deyishdi. O'zim ham kechasi bilan uxlolmay to'lg'anib chiqdim. Bir mahal, yig'lamang, marhamat, suv iching. Bir mahal ko'zim ilingan ekan. Bilmayman, tushunmi, o'ngimmi?
Yig'lamang, Shomatova, daryoymish. Yo'q, daryo emas, anhormish. Gagarin bog'idagi anhor, o'zimizning skameykada, o'zimizning namatak tagida o'tirgan emishman. Qarasam, suvning u betida Rustam akam turibdilar. Kulib turibdilar. Kel deb imlarmishlar. Suzishni bilmayman-ku desam, kiyimlarini yechmay anhorga kalla tashlabdilar. Bunday qarasam, o'zingizni bosing. Qarasam, anhorda suv emas, suv emas. Qon oqayotganmish. Rustam akam qon ichida oqib ketibdilar. Rustam akam qon ichida, bilasizmi? Qip-qizil qon ichida. Ishonsangiz, uyga qandoq yetib kelganimni bilmayman. Qarasam, uy to'la odam, militsiyalar, qora kiyimlilar. Sizga ishongim keladi, singlim. Ishongim keladi-yu, nega bu gaplarni boshida aytmadingiz? Qo'rqdim. Nima qilay, qo'rqib ketdim. Balki bu yog'iga ochiq gaplasharmiz. Ayting-chi, bir kun oldin, ya'ni bayram kuni er-xotin janjallashganmidinglar? Ha. Nima masalada? Rostini ayting, tushunaman. Eringizning jahli tez bo'lgan, har qalay kontuziya ta'siri. Lekin to'g'risini ayting, buni juda muhim, bilyapsizmi? Juda ham muhim. O'rtaga rashk aralashganmidi? Tushunarli. Eringiz 11-24 raqamli Volga'ning oynasini nega sindirdi? Takror aytaman, faqat to'g'ri gapirishingizni talab qilaman. Bola-chaqangizning rohatini ko'ring, yo'l boraman. U odamni tinch qo'ying. Gunoh menda bo'lsa qamay qoling, unga tegmanglar. Yaqinda uylanadi, sirdosh dugonamga uylanadi. Bir yo'la ikki begunohning uvaliga qolmang. Ayting-chi singlim, eringiz jahli chiqqan paytlarda normadan chekinish hollari ro'y berarmidi? Masalan, o'zini itroq eta olmay qolish, hushdan ketish. Rustam akamni tushlarimda ko'raman. Har kuni ko'raman. Nega ketdim? O'sha kuni nega ketdim? Nega? Rustamning oxirgi kundaligidan. 7 noyabrdan 8 noyabrga o'tar kechasi. Menga nima bo'ldi? Nega hamma yoq qorong'i? Tankda yotibman shekilli. Demak, mina portlagan. Bolalar qani? Xayriddin. Yo'q, Xayriddin o'lgan-ku. Eha, bo'ldi. Korizda yotibman. Ana, yonbosh tomondan nur tushyapti. Amallab siljishim kerak. Chiqib bo'lmasam bo'lmaydi. Bilaman, duh boylab yotibdi. Qimirladim otadi. Baribir chiqib ketishim kerak. Qayerimdan yaralandim ekan? Avtomatim nega yo'q? Asta-sekin hushimga keldim. Qarasam uyimda ekanman. Tashqari eshik ochiq, ostonada cho'zilib yotibman. Gavdamning yarmisi Simon maydonchada, yarmisi sholcha tashlangan kavshandozda. Xiro chiqib qolgan ichkari eshikdan xira nur tushib turibdi. Amallab o'rnimdan turdim. Boshim g'ovullaydi. Badanim o't bo'lib yonib ketyapti. Oyoqlarim tosh bog'langandek og'ir. Dasturxoni yig'ishtirilmagan stol ustida stakanga solingan sham lipillab turibdi. Yarmi yonib bo'libdi. Erigan sham quyqalari stakan ichiga oqib tushibdi. Devor tagiga chil-chil bo'lib yotgan choynak bo'laklarini, gilamga yopishib qolgan choy shamasini ko'rdim-u, bugun ro'y bergan voqea esimga tushdi. Vujudim bo'm-bo'sh bo'lib qoldi. Bo'm-bo'sh. Ertalab oyim keldi. Qo'lida bir tugun uzum. Bayram qilib xabar olgani ketdi. O'zimdan xafa bo'lib ketdim. Nega onamni ko'rgani men bormayman-da u kelish kerak. Qachon odam bo'laman? Shahnoza osh damladi. Anchagacha chaqchaqlashib o'tirdik. Dadam dekabrda svidaniya beradi. Rustam albatta kelsin deb oyimga ham xat yozgan ekan. Tushdan keyin oyim otlanib qoldi. Bugun qola qoling, ertaga qudalaringiz ham kelishmoqchi deb er-xotin harchand qistamaylik ko'lmadi. Bir xonali katalakda yotib qolishga iymandi shekilli. Jon bolam dedi yelkamga qoqib. Yaxshi o'tirgan ekansizlar, xudoga shukr. Ko'nglim joyiga tushdi. Meni Piskentning avtobusiga chiqarib yuborsangiz, qorong'i tushmasdan yetib ola qolay. Shahnozani qayta-qayta bag'riga bosib xayrlashdi. Pastga tushayotganimizda Shahnoza ham otlanib qoldi. G'ir etib bozorga tushib kelaman, dedi tushuntirib. Uyda xol meva bilan ko'kat qolmabdi. Ertaga o'zim olib kelarman desam ko'nmadi. Onamni kuzatib qaytsam, Shahnoza hali ham kelmabdi. Yuragim siqilib pastga tushdi. Quyosh botgan, siyrak tuman tusha boshlagan, havo sovuq edi. Ko'nglim battar g'ash tortdi. Shuncha bozor qiladim odam. Ko'cha bo'yidagi baqaterak tagiga kelib to'xtagan mashinaga avval e'tibor bermadim. Orqa eshikdan tushayotgan Shahnozaning sarg'ish plashini ko'rganimdan keyin narazim solib qaradim-u, qora mashinani tanidim. Sanjarning Volgasi. Yuragim noxush urib ketdi. Sanjar nariga eshikdan tushdi. Bashang kiyingan, bo'ynida bo'yinbog'. Mashina orqasiga o'tib yukxonani ochdi. Xo'jalik sumkasini yerga qo'yib, ochilib-sochilib bir nimalar dedi. Shahnoza ham chamasi g'amza bilan javob qildi. Sanjar Shahnoza tushgan eshikdan mashina ichiga bosh suqdi. Shahnozaga oppoq chinni gullar uzatdi. Nazarimda Shahnoza boyagidan ham ochiqroq g'amza bilan kulgandek bo'ldi.
qanday yetib borganimni bilmayman. Shahnozaning qo'lidan gullarni yulib oldim-da, mayda-mayda qilib Sanjarning basharasiga otdim. U rangi gezargancha bir zum dovdirab turdi-da, ahmoq dedi. O'zimni itroq eta olmay qoldim. Shunisi esimdaki, Sanjar chap berib qoldi. Qo'lim mashinaning orqa oynasiga qarsillab urildi. Oyna chil-chil bo'lib ketdi, ammo to'kilib tushmadi. Shahnoza qo'rquvdan ko'zlari olayib bilagimga osildi. Keting, dedi yalinib. Iltimos, keting, Sanjar aka. Sanjar akasi bir pas serrayib turdi-da, rulga o'tirdi. Mashina 5-6 qadam yurib, bir silkingan edi, orqa oynasi duv to'kilib ketdi. Shahnoza ikkovimiz yo'l chetida ancha turib qoldik. Bayram bo'lgani uchun, odam gavjum, ammo hech kim bizga parvo qilmas edi. Nihoyat, Shahnoza kafti bilan yuzini to'sgancha uy tomon yugurdi. Birpas ikkilanib turdim-da, men ham uyga yo'l oldim. Terak tagida turgan sumkaga qo'l tekizishga hazar qildim. Nazarimda jigarang sumka ham, ichidagi narsalar ham haromga o'xshar edi. Shahnoza karavatga muk tushib yig'lab yotgan ekan. Rosti, qilgan ishimdan o'zim pushaymon bo'ldim. Yoniga kelib o'tirdim. Boshini silab yupatgim keldi-yu, g'ururim yo'l qo'ymadi. Televizorni yoqsam, axborot ko'rsatayotgan ekan. Moskvadagi harbiy paradni beryapti. Ana, BTRlar, BMPlar, tanklar, raketalar. Qulog'im ostida portlash sadolari. Yarador yigitlarning oh-ufug'oni eshitilgandek bo'ldi. Televizorni o'chirib qo'ydim. Ancha fursat o'tdi. Shahnoza hamon karavatda hiqillab yotar. Yoniga borgim, ko'nglini ko'targim kelardi-yu, gapni nimadan boshlashni bilmasdim. Aksiga olib chiroq o'chib qoldi. Deraza pardasini ochib qarasam, hamma yoqqa zulmat cho'kibdi. Faqat katta ko'chadagi simyog'ochlarda chiroqlar yoniq. Ular ham tuman qo'ynida yaradek xunuk. Yaradek og'riq aralash mildirayotgandek edi. "Sham bormidi, Shahnoz?" dedim vaziyatni yumshatish ilinjida. U xohlamay o'rnidan turdi. Hiqqillab yig'lagancha oshxonaga kirib ketdi. Taraq turuq qilib sham yizladi. Anchadan keyin stakanga solingan lipillab yonayotgan shamni ko'tarib kirdi. Yig'ishtirib olinmagan dasturxonga qo'ydi. Yig'idan ko'zlari shishib ketgan edi. Achindim. Ichimda o'zimni so'kdim. Choy ichaylik, Shahnoz, dedim sekin. U keskin burilib, yana oshxonaga kirdi. Choynak ko'tarib chiqdi-da, dasturxon ustiga to'q etib qo'ydi. Choynak qopqog'i sharaqlab silkindi. Tumshug'idan choy tomdi. "Quymaysanmi?" dedim noqulay iljayib. "Balki ichirib qo'yishim ham kerakdir." Endi u yig'lamas. Sham yoq do'sta ko'zlari g'azabli yonib turardi. "Eha," dedi asabiy kulib. "Esimdan chiqibdi. Axir siz yosh bolasiz-ku, notavon go'dak." Gapidan ko'ra ohangi og'ir botdi. Ichimdan toshib kelayotgan titroqni arang tiyib turardim. Eshik jur'atsiz taqilladi. Shahnoza shoshilmay borib boshdi. Qorong'i yo'lak tomondan Qurbonoy xolaning ovozi keldi. Shahnoza bilan aylanib o'rgilib so'rashdi. "Rustamjon o'g'lim yaxshi o'tiribdimi?" dedi. Gap so'zdan sham so'rab chiqqanini angladim. Shahnoza qaytib kelib, yuzini tars o'girgan ko'yi o'tiraverdi. Nimadir deyishim kerak edi. "Kim kepti?" dedim, o'ta bemani savol berayotganimni bila turib. Shahnoza yarq etib o'girildi. "Voy, eshitib qoldingizmi?" dedi o'yi bo'ladigan ohangda. "Sanjar aka keldi. Bayram bahoni mashinasida sayr qildirmoqchi ekan. Zelyan o'ynatib zerikibdi. Endi mening galim ekan." G'azabim qo'zidi. Amallab o'zimni bosish ko'rinardim. Bilib turibman, hozir urushsak, bunisi oxiri janjal bo'ladi. "Gulnichi?" dedim labim titrab. "Gulni nega Dilyaga bermabdi?" Shahnoza aftimga chaqchayib istehzoli kuldi. "Siz bermaganingizdan keyin u beradi-da. Biron marta gul sovg'a qilganmisiz odam bo'lib?" Titrab ketdim. "Bas," dedim tahdid bilan. "Urmoqchimisiz?" Shahnoza o'rnidan sapchib turdi. "Uring," dedi chinqirib. "Uring. Shundan boshqa nima kelardi qo'lingizdan? Duch kelgan odamga musht ko'tarasiz. Hamma yomon, bitta siz yaxshisiz. O'z ko'nglingizda qahramonsiz. Adolat o'rnatmoqchi bo'lasiz." Uni bu alpozda birinchi ko'rishim edi. Yuzi g'azabdan xunuklashib ketgan, ko'zlarida alam emas, g'azab ham emas, nafrat yonar, vujudi qaltiragancha avtomatik to'xtovsiz gapirar edi. "Nimaga erishdingiz?" dedi hamon chinqirib. "Nimani isbotladingiz? Odamlar sizning adolatingizga tupurgan, eshitdingizmi? Ming marta, million marta. Bundan keyin ham tupuradi, bildingizmi?" Quloqlarim shang'illab borar, ko'z o'ngim qorong'ilasha boshlaganini sezib turardim. "Bo'ldi," dedim nafasim qaytib. "Bo'ldi, Shahnoza, iltimos. Dunyoda adolat bor-ku, ozmi ko'pmi adolat bor axir." U dami kesilgandek jimib qoldi. Meni birinchi marta ko'rayotgandek, boshimdan oyog'imgacha qarab chiqdi. "Nima?" dedi ovozini pasaytirib. "Nima dedingiz?" Esdan og'gan odamdek qiyqirib-qiyqirib kula boshladi. "Ha, endi tushundim, tushundim." Yana battarroq qiyqirdi. "Mana bu koshonani aytyapsiz. Senga uy olib berdim demoqchisiz. Shunaqami? Ayting, shuni pesh qilmoqchimisiz?"
uy olib berganmish. Voy, uy olib berganmish. Jazabasi tutib qo'shqo'llab tizzalariga ura ketdi. Suyunchi beringlar. Bu kishi izlagan adolatini topibdilar. Hayratdan og'zim ochilib qolgan, nima deyishni, nima qilishni bilmasdim. Kulib-kulib charchadi shekilli, entikkan ko'yi aftimga uzoq tikildi. Qahramon dedi, nafratli istehzo bilan bosh chayqab. Adolat kurashchisi. U quloq, bu quloqingiz bilan eshitib qo'ying. Agar adam ispalkomdagi Stepanichmi, go'rmi, yermi, o'shaning jig'ildoniga 5 mingni tiqmasa, mana shu tovuq katagini ham tushingizda ko'rardingiz. Bu safar muzlash barmoqlarimdan boshlanmadi. Oyoq qo'lim bir varakayga muzladi qoldi. Ichimdan otilgan titroq miyamga urildi-yu, boshim bir kosa olovga aylandi. Esimda yo'q. Avval qaynoq choynakni otib, keyin baqirdimmi, yo oldim baqirib keyin choynakni otdimmi? U jon holatda chap berganini, choynak gilam osiqliq devorga urilib chil-chil singanini g'ira-shira ko'rdim. Bo'g'zimdan otilib chiqqan vahshiyona hayqiriqdan o'zimning quloqlarim yorilib ketgudek bo'ldi. Yo'qol! Uning ketidan yo'lakka otilganim ham elas-elas yodimda. Sham tugay deb qoldi. Ichim yonib ketyapti. Havo yetishmayapti. Nega ochilmaydi bu padarlarni deraza? Mixlab qo'yilganmi nima balo? Oyna sindimi? Ha. Tirsagimga tegdimi? Battar bo'lmaydimi? Tashqari zimziyo. Yilt etgan chiroq yo'q. Qarg'alar xosiyatsiz fig'on chekadi. Tuman quyuqlashib ketibdi. Yaxshi. Hech kim ko'rmaydi. Achchiq xazon hidi. Kuz hidi. Kuz o'lim to'shagida yotgan bemorga o'xshaydi. Oyoq ostida kazalmand xazonlar ingraydi. Erta bahorda botana bo'lib, shosha-pisha qirg'og'iga sig'may oqqan ariqlar tiniqlashadi. Shuncha urinishlari zoya ketganini tushunib, olamga mayus boqadi. Yer u ko'kni oppoq kafandek tuman chulg'aydi. Erta-indin osmonga motam libosini kiygan bulutlar chiqadi. Yer ustida uzoq charx uradida, achchiq-achchiq ko'z yoshi to'kadi. Sim-sim yomg'ir yog'adi. To'rt kunlik umrida dunyoga sig'magan, oxir-oqibat jon taslim etgan tabiatga aza ochib, unsiz yig'laydi. Bilagim achiyaptimi? Hamma yoq qon-ku. Nima qipti? Qonni endi ko'rishimmi? Sham tugay deyapti. Tezroq. Daftarni joyiga qo'yishim kerak. Avvalgilarining oldiga. Men necha yoshga chiqdim o'zi? 22 ga. Yo'g'i? Axir men 72 daman-ku. Balki 82 dadir. Nima farqi bor? Donolar hayotni kuzatorlarchim. Tamom. Hammasi tamom bo'ldi. Ajab. Yuragim nega buncha osoyishta? Qilt etsa-chi? Eha. Axir, men endi yo'qman-ku. Bu dunyoda borligingdan kim naf ko'rdi-yu, yo'qligingdan kimga ziyon? Oyimga chinayapman. Dadamga, Shahnozaga. Rozi bo'linglar, onajon. Meni kechiring, oyi. Oppoq-oppoq qorlar yog'di. Bir haftadan keyin qor yog'di. Avval yomg'ir ezmalanib turdi-da, tushga borib qorga aylandi. Qabristondagi shamdek qotgan teraklar ustida sovuq uchqunlar g'ujg'on o'ynadi. Qor. Barcha marhumlar qatori devor tagidagi hali tuprog'i sovib ulgurmagan qabrni ham muzdek quchog'iga oldi. Cho'qqisoqol go'rkov peshin namozini o'qib hujrasidan chiqdi. Qor qabriston uzra cho'kkan o'lik sukunatni yanayam chuqurlashtirishga qasd qilgandek unsiz yo'g'ar. Mozoriston kimsasiz edi. Gurkov devor tagidagi qabr boshida o'tirgan odamga ko'zi tushib yaqin bordi. Yupun kiyingan yosh juvon qabr ustidagi qorni kafti bilan sidirib tushirar. Sovuqdan qo'llari qizarib ketgan, qora ro'moli, yelkalari qorga belangan, plashning etagi loy edi. "Unaqa qilmang, qizim," dedi Gurkov vazminlik bilan. Ayol tizzalab o'tirgancha behush alpozda bosh ko'tarib qaradi. "Nega?" dedi hayratlanib. "O'zingizni oldirib qo'yasiz," Gurkov yumshoqlik bilan tushuntirdi. Marhum ham bezovta bo'ladi. Nega? Ayol qo'llari bilan qor changallagan ko'yi titrab-titrab yig'lab yubordi. Nega? Dedi ingrab. Rustam akam nega o'ldi? Yaxshi bo'lgani uchunmi? Qurbonoy xolaning har kungi tashvishlari. Buqini achishib uyg'ondi. Xudoyim, o'zingga rahming kelsin, dedi pichirlab. 3 kun oldin kasali to'satdan zo'riqqani esiga tushdi. Ko'cha supurib turgan joyida tutib qolsa bo'ladimi? Og'riqning zo'ridan a'zoy badanidan muzdek ter chiqib, bir pasda ikki bukilib qolsa deng. Xudoyimdan nur kelay. Bandasiga atagan dardi ham ko'p ekanda, bo'lmasa, yoqmas ovqat yegani yo'q, og'ir ish qilgani yo'q. Bo'ynidan achon qilib yotgan nevarasining dombaq qulchasini avaylab olib, ustiga ko'rpa tortdi. O'rnidan sirg'alib turdi-da,
yo'lakka chiqib chiroq yoqdi. Shoshilmay tahorat qildi. Gazga choy qo'yib, nim qorong'i xonaga qaytib kirdi. Bomdodni o'qib, o'tganlarga Allohning rahmatini tiladi. Jumla mo'minga iymon, salomatlik, yurtga tinchlik so'radi. Oshxonaga kirib choy ichdi. Bir qo'liga paqir, bir qo'liga uzun bantli supurgi olib, yana yotoqqa mo'raladi. Umida dedi past ovozda. Bolalar bog'chaga kech qolmasin. Umidaning karavati g'irchiladi. Bora bering dedi yuqsirab. Qurbonoy xola paqir bandini daranglatib yubormaslik uchun zinalardan ehtiyotkor qadam bosib pastga tushdi. Kunlar uzayib qolgan edi. Qish bo'yi qoq suyakdek so'ppayib turgan bag'a teraklar ko'klam yaqinlashayotganini sezgandek jonlanib qolgan. Yalang'och shoxlarini tong shamolda silkitib, o'zini uyg'otayotganga o'xshar edi. Qirg'og'i betonlangan ariqlar chetida maysalar unib chiqibdi. Munis, ojiz maysalar. Qurbonoy xola paqirni terak ostiga qo'yib, shig'illatib supurib ketdi. Anchadan keyin non do'koniga mashina keldi. Boshiga eski do'ppi kiygan haydovchi mashina kajavasini ochdi. Supuryapsanmi? Qurbonoy xola komissarning g'uldiragan ovozini eshitib, ishini to'xtatdi. Yo'q, o'ynayapman deb o'yladi ensasi qotib. Salom berdi. Komissar changdan qochib, 10 qadamcha narida turardi. Boshida qora shlyapa, egnida qora plash, qo'lida sut beton. Kuyovingni sudga berdingmi dedi komissar. Xudoga soldim. To'g'ri qilasan, komissar istehzoli yelchaydi. Xudoning sendan boshqa dardi kasali yo'q. Qurbonoy xola supurgini ko'tarib, ishini davom ettirmoqchi edi, komissar so'rab qoldi. Xabaring bo'lmadimi? Anavi bolani o'ldirganlar topildimikin? Topilganda nima dedi Qurbonoy xola. O'lganning yosh joni ketdi, Xudo rahmat qilsin. Kelinchi kelin, qadami qiyshaymayaptimi? Qurbonoy xola norozi alpozda qarab qo'ydi. O'zingiz tuzukmisiz dedi boshqa gap topolmay. Menmi? Komissar kuldi. He-he-he. Qachon o'lasiz demoqchimisan? Ovora bo'lasan. Men o'lmayman. Xeh.